xari krishna hammaga bo'lmasam bugungi leksiyamizni boshlaymiz yupiter sayyorasi to'g'risida to'liq ma'lumotni olamiz yupiter bu juda ham katta ulkan nurli sayyora hisoblanadi uni ulkan kattaligi tufayli u bizani quyosh sistemamizda eng og'ir sayyoralardan biri hisoblanadi astrologiyada yupiterni asosiy davomiyligi asosiy davrini davomiyligi o'n olti yil davom etadi har bitta insonni o'zini astrologik kartasida ko'rsa bo'ladi uni yupiterni o'zi mana sanskrit tilida hind tilida guru deb nomlanishadi ya'ni ruhiy ustoz yoki brihaspati deb nom berilgan yupiterni o'zi og'ir judayam nimaa kattaligidan ham nimasidan ham og'ir va qorong'ulikni yo'q qiladigan degan ma'noni anglatadi mana xuddi mana hayotda gurular haqiqiy manfaatparvar va yordamchi hisoblanishadiku hayotimizda xuddi shunday yupiterga xos bo'lgan hamma narsa insonni ongini o'sishiga ongini kengayib rivojlanishiga yordam beradida bu planeta yupiтer yana bizani um, diniy ilmlarga uh, ma'naviyatga omad farovonlik moddiy qadriyatlarni sayyorasi hisoblanadida bundan tashqari yana yupiterni ko'pchiliklar insonni yaxshi karmasi ya'ni karmani sovg'alarini yoki taqdirni kutilmagan sovg'alarini ko'rsatkichi deb ham aytib o'tiladi misol uchun tibbiyotda yupiter sayyorasini bizani sog'lig'imizga ya'ni bizani immunitet tizimimizga kuchli javob beradi agarda insonni har bitta insonni hayotida o'sha astrologik kartasida yupiter sayyorasi yaxshi rivojlangan bo'lsa insonni butun hayoti davomida immuniteti juda kuchli bo'ladi agarda hayotingiz davomida immunitetiniz sustlashsa unda o'sha yupiter sayyorasini biza yaxshilashimiz kerak uning uchun yana keyinroq ma'lumot beraman nima qilishimiz kerakligini agarda insonda yuqori darajada rivojlangan bo'lsa yupiter bu taqvadorlikni hosil qiladi rasmiyatchilik iyerarxiya bilan bog'liq bo'lgan sayyora hisoblanadida и insonni iymon kuchini ko'rsatadi qanchaki insonni iymoni kuchli bo'lsa insonni ishonchi kuchli bo'lsa yaratganga shunchalik yupiter planetasi insonni hayotiga juda yam katta ko'rsatkich bo'lib yordam beradi ya'ni bu planeta ya'ni ru ruhiy ustozga bo'lgan shartsiz muhabbat shartsiz sidqi dildan bo'lgan xizmatini ko'rsatadida muhabbatini ko'rsatadi yupiterni o'ziga yarasha o'zini mantralari bor om namo bogavati vamana devaya yoki om namo bogavati guru devaya mana bu mantralar ham inson bir xil insonlar o'sha kuylaganda o'sha yupiter planetasi bilan aloqani o'rnatib uni ezgulikka uh, yondashishga yordam beradi uh, misol uchun o'tmishdagi hayotdan misol uchun inson bu hayotga kelganida o'tmishda hayotini qanchalik taqvodor bo'lib o'tganini yupiter planetasini orqali biz ko'rishimiz mumkin chunki yupiter uh, sayyorasi pulga farovonlik din falsafa oliy ma'lumot olishimiz fanga bo'lgan munosabatimiz va huquq uchun javobgar hisoblanadida bu sayyora yupiter uh, bilan bog'liq bo'lgan uh, insonlarni kasblari agar hayotingizda ko'rgansiz uh, bu, bu insonlar ko'pincha ustozlik qilishadi ya'ni gurular uh, ruhiy o'qituvchilar uh, kichkina bolalar bilan ishlaydigan ustozlar uh, bundan tashqari shifokorlarni ham shu kasb egalariga kiritishimiz mumkin olimlar brokerlar chunki mana bankir sudyalar ham mana shu guru ya'ni yupiter sayyorasi bilan juda kuchli bog'liqligi bor yupiterni chakralar nimasida ko'radigan bo'lsak si, bu ikkinchi chakra ya'ni Sv svathistana chakrasiga javob beradi ya'ni bu ikkinchi jinsiy chakra uchun javobgar hisoblanadi agar a, o'sha insonda mana shu chakra yaxshi rivojlangan bo'lsa unda o'sha ochiqlik nima deydi ilmga bo'lgan chanqoqlik ochiqlik ham ochiladi yupiterni yuqori darajada rivojlanishi bu uchinchi ko'z mana uchinchi ko'z rivojlangan chakra oltinchi chakrada juda kuchli o'zini namoyon qiladi Юпитер yupiter uh, sayyorasini raqamlaridan biri bu uchinchi raqam hisoblanadi va uni kuni bu payshanba kuni shuning uchun ham bugungi leksiyamizni shu yupiter planetasi uchun payshanba kuni tanladim uh, chunki bu juda yam yaxshi bu planeta o'zi hozir bizaga yordam beradi mana shunga bog'lanishimizgada uh, har bitta insonni uchinchi kuni tug'ilgan sanasi o'n ikkinchi kun yigirma birinchi kun o'ttizinchi kunlarda tug'ilgan insonlarni sanasi yoki uchinchi oyda ya'ni mart oyida tug'ilgan insonlarni ko'pincha yupiter sayyorasi butun hayoti davomida ularni boshqaradi uch soni o'zi umuman hayotimizda insoniyat uchun juda muhim son hisoblanadida bizani chunki vaqtimiz uchta qismdan iborat o'tmish hozirgi hayotimiz va kelajak mana uchta nima qismdan iborat xuddi shunda dinda ham ilohiy uchlik deb ifoda etiladida bu uch guruhning ramzi hisoblanadi hindistonda hinduizmda ularda uchta yaratgan yaratgan parvardigor borda brama shiva vishnu xristianlikda agar xristianlik tomonini ko'rsak svetaya troitsa degan narsa bor bu ota o'g'il va muqaddas ruh bularni tengligi yagona ilohiy mohiyatni tashkil etishini ko'rishimiz mumkin xuddi uh, shunday uch raqami biz uchburchak mana geometriyada ham birinchi uh, geometrik raqam bilan bog'liq bo'ladida uch raqami u borliqni um, o'sha qarama qarshi tomonlarini birlashtiradigan hayotni kengayishini ko'rsatadida xuddi shunday insonni tanasida tuzilishida ham uchta dosha bor uchta guna bor hayotimizda uh, bu juda kuchlida chambarchas bog'liqligini ko'rsatyapmanda mana shu sayyora bilan dunyoda ham uchta muddatli vertikal insonni tarixiy madaniy rivojlanishini ko'rishimiz mumkinda hayot davomida ko'rishingiz mumkin uchta tabaqali insonlar mavjudda birinchi tabaqali insonlar bular harakatsiz insonlar passiv dangasa insonlar hayotida hech narsa qilishni xohlamaydida ular hattoki foyda keltirishni ham xohlashmaydida o'tiraverishadi mana shu shunday dangasa insonlar bu bu, bu birinchi tabaqa insonlar ikkinchi tabaqa insonlar ular o'zini kibrli baxti uchun boylik foyda ko'rishga intiladigan insonlar faqat o'zi uchunda va uchinchi tabaqali insonlar bor bular shunchalik uh, dono insonlarki ular hayotini ruhiy vazifalarini faqat olloh uchun krishna uchun o'z vazifalarini yagona parvardigorga xizmat qilish uchun butun sidqidildan xizmat qilishadida ular o'sha krishnani krishna uchun farzini bajarishadi mana har bitta insonni o'zini missiyasi borku hayotda предназначения deymiz buni bular uni faqat alloh uchun hech qachon o'zini mehnatini mevalariga bog'lanishmaydida va omadsizlik kelib qolsa hayotlarida ular hech qachon xafa bo'lmasdan o'z vazifalarini o'sha krishna uchun olloh uchun bajarishga davom etadigan insonlardan biri hisoblanadida bu o'sha uchinchi tabaqali insonlar bizani maqsadimiz hayot davomida iloji bor bo'lsa mana shunday uchinchi tabaqali insonlarga ko'proq yondoshib o'sha har bitta qilayotgan ishimiz har bitta o'qiyotgan mantralarimiz qilayotgan duolarimiz har bitta harakatlarimiz faqat alloh uchun yaratgan uchun shunday yo'nalishda bir rivojlanib borsak bu juda judayam yuqori darajadagi ezgulikka olib keladida xuddi shunday mana insoniyatda har bitta insonda tanasi bor jismoniy tanasi uni aqli bor va ruhi bu ham uchlik uchlikni tasvil qiladia tana aql ruh mana mana shu uchlik uchun ham rivojlanish darajasi bor tanamiz jismoniy tanamiz a, kuchli bo'lishi uchun yaxshi rivojlanishi uchun biza to'g'ri ovqatlanishimiz kerak to'g'ri ovqatlanish deganim bu tabiiy mahsulotlarni qabul qilish hayvonlarni iste'mol qilmasdan faqat o'sha tabiiy pok narsalarni iste'mol qilish poklikka e'tibor berish tanamizni yuvish tashqi tomondan a, va mashqlar qilish jismoniy mashqlar yoga mashqlari sigun har bitta inson o'ziga xos bo'lgan mashqlarni topish kerakda bu shuni uchta narsani olib borsak bu tanamiz jismoniy tanamizni biza kuchli qilib bizani hayotimizga yordam berishiga turtki bo'lamizda buni biza mas'uliyatni qo'limizga olishimiz kerakda aql uchun biza ilm olishimiz zarur bu juda yam kuchli kerak narsa va toza fikr qanchalik fikrimiz toza qanchalik fikrimiz qalbdan chiqadigan bo'lsa ilmimiz ham shunchalik tozalanib mana shu yupiter planetasi sayyorasi bizani o'sha aqlimizni kengayishiga ongimizni kengayishiga yordam beradi va qalbimiz uchun biza albatta meditatsiya qilishimiz kerak diqqatni jamlashni o'rganishimiz kerak mantralarni hamisha kuylab o'sha olloh bilan krishna bilan bog'lanishimizni kuchaytirishimiz kerakda agarda mana shu uchta uchta juftlikni biz hayotimiz davomida qilib ketsak tanamiz uchun aqlimiz va qalbimiz shunda bizda bir butunlik yaratiladi hayotimizda ko'p insonlarda misol uchun ertalab mana uyg'onishingizdan oldin birinchi bo'lib nima uyg'onadi birinchi bo'lib sha ruh qalb uyg'onadida qalb aytadiki man tayyorman turishga qancha ertaroq tursam shuncha mazza qilaman deydida insonni tanasi jismoniy tanasi yo'q ozgina yana uxlay sal keyinroq turarman yoki yana vaqt borku deydida yotaveradi aql işim bu yerda yo' yurish kerak turish kerak ishim bor ishimga borishim kerak deb insonni ozgina nima deydi harakatga keltirishga boshlaydida va bu yerda agar o'sha uchta juftlikda bir butunlik bo'lmasa insonda hayotida ham mana shu nomutanosib holatlar kuchayib ketadi bizani maqsad o'sha uchta juftlikni tanani aqlni qalbni bir butunlikda saqlash shunga intilishimiz kerakda agarda biza hayotimiz davomida qilayotgan ruhiy ruhi yuksalishimiz soxta kibr uchun bo'lishi kerak emasda soxta kibr uchun moddiy dunyodan foyda olish agar inson mana shunday yo'nalishda rivojlanib kelsa o'sha insonda juda kuchli karmik holatlar namoyon bo'ladida va inson kelajakda qayta tug'ilganida o'sha karma bilan tug'ilishiga olib keladida mana shu charxpalak borku charxpalak nimasi ko'rsatkichi shu charx palakda aylanib yuraveradida inson agardaki mana shu soxta kibr uchun moddiy dunyodan foyda olish uchun butun harakatini namoyon qilsa kimki o'zini tanasi aqli va qalbiga soxta kibr uchun emas balki faqat alloh uchun faqat krishna uchun g'amxo'rlik qilsa nima tanasiga e'tibor berib qalbiga aqliga e'tibor berib hammasini faqat o'sha olloh uchun butun nimasini ham mantralarini ham zikr sidqidildan aytsa unda o'sha insonda o'lim vaqtida butunlay mana shu krishna bilan olloh bilan bir butun bo'lib shu hayot charxpalagidan ozodlikka chiqadi degan donolar aytib o'tishganda bu narsa bor narsa agarda biza mana shu hozirdan o'shangameva nima eksak urug' eksak unda bizda shu yo'nalish tomon o'sha borliq bo'yicha birlashib erib ketishimiz mumkinda bir butun bo'lib shunday qilib mana shunday uchlik esinglarda bo'lsin oilaviy hayotda ham uch raqami juda yam katta mohiyatga ega ega judaham katta muhimdir chunki qarang oilada mana er bor xotin bor uchinchisi bu albatta olloh yoki krishna yoki isus hammani o'zini nimasi dini bo'yicha оbiзательно uchinchi inson bu bizani olloh bilan ibodat qilishimiz kerak bo'lgan insonimiz bo'lishi kerakda agarda mana shunday oilada işte, uchta uchlik mana shu uchlik rivojlangan bo'lsa bu oilada hamisha fayzu barokat hamisha moddiy holat ham ma'naviy holat ham gullab yashash baxt holati juda kuchli rivojlanadida bunday oilalar bor hayotimizda to'qson foiz emasu afsuski o'n foiz insonlarda mana shunday uchlik haqiqatdan ham uchlik juda kuchli rivojlanganda vedalarni aytishicha agarda o'sha yaratgan uyni ichida mana agarda o'sha oilani ichida yaratgan bo'lsa ya'ni parvardigor bo'lsa bu uyga o'sha baxtli mabuda buda lakshmi borku o'sha lakshmini o'zi kirib keladida va bu uyda o'sha farzandlarga ham ota onasiga ham butun avlodiga ham baraka olib keladi agarda uyingizda mana er xotin munosabatida o'sha yupiter sayyorasini ya'ni o'sha yagona parvardigorga nisbatan bog'liqlik bo'lmasa uchinchisi bo'lmasa agar inson ehtiros va g'aflat gunasida yashab kelsa bu uyga uchinchi inson kirib keladi bu inson sevgilisi yoki mashuqasi bo'lib kirib kelar ekan mana bunday insonlarni hayotida sevgi uchburchagi paydo bo'ladida va mana shunday oila tezlik bilan ajralishga farzandlarda juda katta azob uqubatlarga olib kelar ekanda bu narsa boshqa agarda hayotingiz davomida shunaqa insonlarni ko'rsangiz boshqalarni oilalarini vayron qilib o'zlarini shu qiyin mujassamlikka olib kelishadida karmani yanada qiyinlashtirib muqaddas otalarni la'natiga bolalar bilan nima deydi kasalliklar qashshoqlikka olib keladigan olib kelishiga sharoit yaratilar ekanda поэтому iloji bor bo'lsa hayotinglarda er xotin munosabatida albatta uchinchi birlikda o'sha sizlarni birlashadigan birligingiz olloh ya'ni krishna bo'lishiga butun imkoniyatinglarni shunga yo'naltiringlar yupiter kuni aytib o'tganimdek mana shu payshanba kuni deb aytdim o'zi payshanba kuni bu eng xayrli kun hisoblanadida vedalarni nimasi bo'yicha agarda mana shu payshanba kuni yangi ish qilsangiz albatta shu kuni kimdir misol uchun to'y qilsa barakali juda yam barakasi ya'ni o'sha yupiter sayyorasi o'zi ularni boshqaruvchisi bo'ladida hayot davomida kabalada kabalistlarni aytishida mana shu kuni payshanba kuni tug'ilgan insonlar tug'ilgan farzandlar juda ham xayrli bo'lishadi deb aytgan narsalar borda shunga ham e'tibor beringlar oramizda kimdir mana payshanba kuni tug'ilgan bo'lsa yoki to'y kuni payshanba kuni bo'lsa hayotingizga bir nazar tashlang agarda siz mana ezgulik gunasida yashab kelayotgan bo'lsangiz hayotingizda faqat o'sha diniy ulamolar bilan bo'lgan munosabatlar diniy ustozlar bilan bo'lgan munosabatlar juda chuqur ilm olish juda fayzu baraka kuchli bo'ladida bunday insonlarda yupiter sayyorasini rangi такой оранжевый да оранжевый янтарный sariq ko'rgan bo'lsangizlar mana buddizmda yoki кришнаизмда ҳам ham кийишади да оранжевый устозлар нима учун шу kiyimni кийишади чунки mana шу kiyimni кийгандан кейин monaxlarni кўрган бўлсангиз ҳам уларда ҳам шу нима оранжевый kiyimda бўлишади чунки mana шу kiyim кийганда уларда mana шу юпитер сайёрасини ilm olish ilmni uzatish ustozlik darajasi yanada kuchayib boradida bu ularga uh, yaxshilik olib keladida поэтому iloji bor bo'lsa har payshanba kunlari o'zingizni uh, kiyimingizda оранжевый kiyimlarni ham kuchaytiringlar uh, yupiter sayyorasiga uh, ma'lum bir keladigan toshlar mana mana bu zargarlik deymiz qo'limizni barmog'i bu ikkinchi ko'rsatkich barmog'i agar shunday barmog'igizga nazar tashlangda <laughs> hozir ko'rsatkich barmog'i mana yosh mana farzandlar tug'iladiku bolalikdan ko'rsatkich barmog'ini nima ko'rsatishadid vedalarda buni nima deydi an ayta olasizmi aytolasizmi krishnalarda ham misol uchun tasbeh olib duo o'qishganda ham ikkinchi ko'rsatkich barmog'ini chiqarishadida nima uchun shu bilan bog'liqligini ayta olasizmi mayli yana keyin qaytamiz agarda nima yana keyin oxirida so'rayman ustozimiz jagadishadan nima uchun mana shu ko'rsatkich barmoqni chiqarishlarini просто mana shu ko'rsatkich barmoq bilan bog'liq bog'liqda bu и uni toshlari sariq sabfir to'pos yoki barcha sariq toshlar mana shu yupiter sayyorasiga juda kuchli ta'sir qiladida и именно юпитер сайросини кучайтирмоқчи бўлган инсонлар уни ma'lum бир нимасини кўриш керак чунки бу жуда ҳам муҳим ular обязательно o'sha ko'rsatkich barmog'iga 'ha uzukni taqishadi sariq sabfir o'ha toshlar bilan bog'liq bo'lgan uzuklarni metaldan oltin yoki platina mana shu oltin nimalari ham o'sha nimaga planetaga yupiter planetasiga javob beradi ichki a'zolar misol uchun tanangizni qaysi nimalariga ta'sir qiladi o'sha yupiter bu jigar ya'ni печеn sizni qon qon tomir sistemangiz sonlaringiz buyraklar yog' qatlamlariga ham o'sha yupiter sayyorasi javob beradi yupiterni kasalliklaridan biri ə, bu uyqusizlik diabet qandli diabet kasalligi teri kasalliklar anemiya churralar churra çürre ya'ni grija kasalliklari katarakta va barcha jigar kasalliklari agarda hayotingiz davomida kimdir yoshlikdan sariq kasal bo'lgan bo'lsa jigari sal sustroq rivojlangan bo'lsa bu degani o'sha yupiter sayyorasi ozgina o'sha yerda sutroqligi yoki o'shani astrologik tug'ilganingizda kartasidan ko'rsa bo'ladida buni o'shaning uchun mana shu a'zolarni ehtiyot qilinglar profilaktika qilinglar oldindan sha jigar holatlarini oshqozon osti bezini chunki bu qandli diabetni rivojlanishiga olib keladida chunki yupiter o'zi sayyorasi shirinlikni juda yaxshi ko'radida buni ganesha bilan ham bog'lasa bo'ladi ganesha ganesha semizgina faqat shu shirinliklarni yeganda u ham yupiterni juda kuchli alomatini ko'rsatadida yupiterda qarang agarda insonda zaif joylashgan bo'lsa o'sha yupiter uh, sayyorasi bu isrofgarchilikni olib keladi ko'rgan bo'lsangiz hayot davomida bir xil insonlar mana stolni yasatishadi isrofgarchiligi kuchlikda juda ko'p ovqatlar beriladida keyin o'sha ovqatlarni oxirida tashlashga olib keladi bu isrofgarchilik bu yaxshiemasda buni yaxshi ko'rmaydi bu yupiter planetasi yuqori adolat tuyg'usini berishi mumkin yoki boshqa insonlarga nisbatan adolatsizlik beparvorlik yoki buzilgan obro' haddan tashqari bir xil insonlar bor haddan tashqari optimizm hamisha hami kulib yuraveradida bo'lar bo'linmas narsaga ham kulib bo'ladi bu aytadiyu sal noto'g'riroq optimizm chunki bizda to'g'ri optimizm bor va sal mundoqroq nima deydi noto'g'ri yondashgan optimizm bor qimor o'yin o'yinlariga bo'lgan moyillik qarzlarga bo'lgan moyillik bular ham yupiter planetasi o'sha sayyorasi bilan juda bog'liqlik joyi bor agarda insonda kuchli yupiter rivojlangan bo'lsa bu inson mana shu o'zini bir ma'lum bir diniga yondoshadi o'sha dinida yozilgan har bitta narsani har bitta qonun qoidalarni juda kuchlilik bilan namoyon qiladi hayot davomida agarda o'shanday insonlar boshqa insonlar bu din tomondan yo'nalmayotgan bo'lsa ularga nisbatan g'arazi paydo bo'ladi buni diniy fanatiklar deb aytamiz ya'ni boshqa dinlarni umuman qabul qilolmaydi faqat o'zini dinini ta'kidlaydi va nima deydi chegaralangan bo'ladida rivojlanishi bu holatdan ham chiqishimiz kerak chunki yupiter sayyorasini ham mana shu uchta nimalarda gunalarda ko'rsa bo'ladi ezgulik gunasi ehtiroz gunasi va g'aflat gunasi astrologiyada ham yupiter davrida agarda misol uchun sizni astrologik kartangizni ko'radigan kur bo'lsak agarda sizda hozir yupiter davri ketayotgan bo'lsa o'n olti yil davomida mana shu o'n olti yil davomida insonlar ko'p vazn vaznlarni ko'payishiga olib keladi chunki bu katta planetada kengayishni yaxshi ko'radi bu planeta xuddi shunday inson ham o'z uz o'zidan misol uchun tasavvur qiling yoshligida ixchamgina bo'lgan bo'lsa bola yoki qiz bola yupiter davri kelgandan keyin shunday vaznlarni qo'yib yog' qatlamlari kengayib bir semirib nima ожиренияacha olib kelishi mumkin semizlikkacha olib kelishi mumkin bu o'sha yupiter planetasi bilan ham bog'liqligini shunday ko'rishimiz mumkin yupiter davri tugagandan keyin agarda misol uchun insonda saturn davri boshlanib qolsa inson mana shu semizlikdan tezlik bilan ixchamgina ozib ketadida bu уже saturn davrini boshlanishini belgilaridan birligini ko'rishimiz mumkin yupiter sayyorasini yo'nalishi bu shimoli sharq agar uyingizda shimoli sharq tomonni topingda uyingizda nima bo'yicha o'sha uyida обязательно bu yerda qurbongoh hosil qiling yoki ma'naviy kitoblar muqaddas kitoblarni mana shu shimoliy sharq yo'nalishda joylashtirishingiz mumkin bu juda yam yaxshi agarda misol uchun tasvirlarda ham fovvora yoki dengiz manzarasi bo'lgan kartinalar tasvirlarni shu shimoli sharq yo'nalish tomonga yo'naltirsanglar bu o'sha yupiter sayyorasini ilmlarni kengayishiga ilmlarni olishiga ham juda katta yo'nalish beradida astrologik belgilari o'sha yupiter sayyorasi bilan bog'liq bo'lgan bu baliqlar va o'q otarlar streлец рыбы rus tilida aytganda boshida aytib o'tdim boshida kim hali bo'lmagan bo'lsa yupiter sayyorasi katta sayyora <laughs> hisoblanadi juda yam kengayishni olib keladi u insonda falsafiy anglashlar uchun javobgarlik hisoblanadid bu planeta misol uchun bir xil insonlar ko'p muqaddas joylarni ziyorat qilishadi mana shu muqaddas joylarni ziyorat qilish muqaddas insonlar <laughs> bilan tezlik ko'p ko'p orada <laughs> muloqotda bo'lish muqaddas joylarga borib xayr ehson qilish ustozlar bilan muloqotda bo'lish ham shu yupiter sayyorasi bilan juda chuqur bog'liqligi borda ma'lum bir g'oyaga ega bo'lish masol uchun falsafiy g'oya yoki ideologik g'oya политичесkiy g'oya bu ham o'sha yupiter sayyorasi bilan bog'liqligini ko'rishimiz mumkin agarda shu sayyorasi tug'ilish jadvalida jə ko'radigan bo'lsak har bitta insonni bu o'sha sizni xarakteringizni ko'rsatadi sizni qaysi dinga bo'lgan moyilligingizni ko'rishimiz mumkin qaysi axloq darajasida rivojlanib borishingizni ko'rishimiz mumkin sizni misol uchun mana o'zbekiston jamiyatida tug'ilgan bo'lsangiz o'zbekiston millatida tug'ilgan insonlarni agar <laughs> bizani o'sha nimasiga gerbiga qaraydigan bo'lsak o'sha butun kartasiga qaraydigan bo'lsak bu yerda oyni ko'ramizda oy bilan bog'liq bo'lgan hamma narsa bu o'zbekiston xalqimizda o'sha islom dinini kuchli rivojlanganidan ko'rsatkich hisoblanadida bu yupiter mana shu o'zbekistonga mana shu dinni olib kirgan misol uchun boshqa g'arb davlatlarida boshqa bir davlatlarda bularni o'zini ma'lum bir kartalarda belgisi bor и u yerda mana shu yupiter sayyorasi o'sha yerda dinni rivojlanishiga olib keladi misol uchun nimaga vostochniy xalqlar bor tailandga borsangiz u yerda kuchli buddizm rivojlangan chunki ularni kartasida mana shu buddizmni yupiter mana shu buddizm dinini rivojlanishiga turtki olib keladida hindistonda Uh, juda turli xil yupiternibos uh, boshqaruv u yerda ham buddizm u yerda ham induizm ham krishnaizm ham, ham uh, islom dini turli xil dinlar kuchli rivojlanganda поэтому bunga hammasiga o'sha yupiter sayyorasi juda kuchli javob beradi keyin yupiter yupiter uh, sayyorasi yana bizani farzandlarimizga bo'lgan munosabatimizni ko'rsatadida qancha farzand bo'lishi qanday farzandlar bo'lishi ularni qanchalik dinga bo'lgan moyilligi falsafaga bo'lgan moyilligi ilm olishga bo'lgan moyilligini o'sha yupiter sayyorasida ko'rishimiz mumkin ayollar uchun ayollar kartasi uchun yupiter juda uh, kuchli ko'rsatkichlardan biri hisoblanadi chunki yupiter uh, kart nima sayyorasini joylashuviga qarab ayollarda bu turmush o'rtog'i ya'ni eriga javob beradida eri eri chuqur dinga kirib ketadimi yoki ateist bo'lib rivojlanishini ham mana shu kartada ko'rsak bo'ladida shunchalik bu noyob bir nimada ko'rsatkich hisoblanadi agarda ayollarni kartasida yupiter uncha yaxshi rivojlanmagan bo'lsa bunda shu turmush o'rtog'i yoki erini ichkilik bozligi berilib ketishi umuman dinga bo'lgan munosabatni yo'qligi dinlarni qabul qilmaslik diniy ustozlar bo'yicha rivojlanmasligini ham ko'rishimiz mumkin-da.

ana endi shu yupiterni uchta gunada aytib o'tilganidek uchta gunaga bo'lib ko'rib aytib beramanda sizlarga yupiterni g'aflat gunasida rivojlangan insonlar bunday insonlar hayoti davomida juda buzg'unchi g'oyalarga ergashishadida masalan uh, ular ko'pincha kimgadir zarar yetkazishga kimnidir yo'q qilishga uh, terrorizm ekstremizm oqimlariga kirib ketadigan insonlar ham mana shu yupiter g'aflat gunasida rivojlanib borayotganidan dalolat beradida davlat darajasida davlat miqyosida qaraydigan bo'lsak ularni g'oyalari bo'ladi har bitta davlatni o'zini g'oyasi bo'ladi g'aflat gunasida rivojlanib kelayotgan o'sha uh, davlat darajasidagi g'oyalardan biri bu biz baxtli bo'lishimiz uchun biz kimnidir zat etishimiz kerak kimnidir yo'q qilishimiz kerak kimgadir azob berishimiz kerak degan g'oya bilan bular rivojlanib keladida mana shunaqa davlatlar bor bu g'aflat energiyalarda rivojlanganligini ko'rsatadida yana bunday energiyalarda rivojlanadigan insonlar bular odobsiz agar bunaqa insonlar bilan gaplashadigan bo'lsangiz so'zlari bilasizmi hamisha so'kish odobsiz so'zlarni gapirish doimo qo'pol kinoya qiladi qattiq jabr olib keladigan nutqqa ega bo'ladida bunday insonlar doimo boshqalarni kamsitib yerga urib so'kib shaxsiyatni yerga urishga harakat qilishadida doimo hurmatsizlikni ko'rsatib o'shandan rohat olishadida shunday insonlar bor hayotda ko'rgan bo'lishingiz mumkin balki yaqinlaringizdan ham bo'lishi mumkin shunday insonlar bular bu g'aflat energiyalarida juda kuchli rivojlanib kelayotganligidan dalolat beradida bunday insonlar o'sha g'aflat gunasida rivojlanib borayotgan yupiter insonlari bular ustozlarga oqsoqollarga nisbatan birinchi bo'lib birinchi ustozlarimizdan biri bu ota onamiz shu ota onasiga nisbatan ularni shaxsiyatini yerga urib odobsiz so'zlar bilan gapirib hamisha ularni qoralab qo'pol shaklda ifoda etiladida nutqi ham qo'pol bo'ladi turli xil bular diniy oqimlarni hamisha tanqid qilishadi ularni ustozlariga rahbarlariga nisbatan tanqid hamisha nafrat ularni istagini yo'q qilishga namoyon qilib butun kuchini shunga jalb qilishadida bular shu g'aflat gunasida rivojlangan insonlar bunday insonlarda yana o'sha aytib o't atganimdek gaplarda hurmatsizlik hurmatsizlik bilan gapirishadida nutqiga umuman e'tibor berishmaydi hattoki boshqa inson mana shunaqa narsa bor agarda siz insonlar bilan muloqotga kirganingizda ularga nisbatan hurmat ularga nisbatan ehtirom bilan mulomama qilsangiz bo muomalada bo'lsangiz istagan har bitta mana istagingizni farovonlik yo'nalishida ezgulik nimasida rivojlanib butun natijaga olib kelasiz degan narsalar borda aytib bejiz aytishmagan bizani oqsoqollarimiz aytishadiyu tilingga e'tibor ber til aytadiyu suyaksiz deb nima uchun suyaksiz chunki insonni tili bir boshlanib ketsa umuman o'sha tilini e'tibor qilmaydida uh, mantralar aytayotganda meditatsiya qilganda ham o'sha tiliga umuman e'tibor berishmaydi uh, mana shu g'aflat gunasida yashaydigan uh, insonlar o'qituvchilarga uh, uh, nisbatan hurmatsizlik mana yosh paytingizni bir eslang maktabga borganingizda ham shunday bir bolalar bo'lgan yoki o'quvchi uh, bola qiz bola yoki o'g'il bola uh, ustoziga nisbatan hurmatsizlik axloqsizlik aytadiyu axloqing ikki deb baho berishadida bu ham bir <laughs> o'sha <laughs> guna bilan bog'liqlik narsa borda g'aflat gunasida rivojlanayotgan yana insonlar bular ateizmga bular hech qanday xudoga yaratganga umuman ishonishmaydida Uh, umuman uh, hech narsada ollohni ham ko'rmaydi uh, umuman ateizm nimasida rivojlanib kelishadida bular insonlar mana konsultatsiyaga kelganda ham ular hamisha manga aytishadi man bir marta yashayman xohlaganimni qilaman xohlagan hayot tarzimni kechiraman deydida hamisha shunaqa gapirishadida keyin konsultatsiyalarda ham mana shu g'aflat gunasida rivojlanadigan uh, insonlar yupiter g'aflat deb bo'lsa bular uh, misol uchun mana konsultatsiya o'tkazasiz bilim berasizda bu insonlar voy man hammasini bilardim hech narsani olmadim sizdan nima nima kerak bor shuncha pulimni sarf qildim hech qanaqa foyda ham olmadim hamma aytganlaringizni oldindan bilardim man ha, sizdan ham yaxshiroq bilaman deb hamisha shunday ta'kidlatishadida bunday insonlarga ilm bergandan ko'ra shunday mana oqsoqollarimiz aytishadiki mana shu g'aflat gunasida kelayotgan insonga ilm berganingda sani ilmingni yopib yuborishadida bular поэтому bunga ham e'tibor beringlar boshqa tomoni mana bunday insonlar bular har xil mana g'oyalar axloqiy diniy me'yorlarga kirib fanatiz фанатический rioya qilishadid mana agarda siz go'sht yemagin desangiz sizni o'ldirishga ham qodirda bunday insonlar фанатический kirib ketadida o'sha g'aflat gunasi rivojlanib kelayotgan insonlar mani dinim bitta mani aytganim aytgan qolgani hammasi yomon deb qoralab sizni ustingizga hattoki sizni o'ldirishga ham tayyor bo'ladida mana shu g'aflat gunasi kuchli bo'lsa shunday insonlarda поэтому ehtiyot bo'linglar g'aflat gunasida gapirayotgan inson bilan agar bir yangi ilmni targ'ibot qilmoqchi bo'lsangiz agarda bu inson g'aflat gunasida bo'lsa undan ko'rasi jimjitlik bilan aytadiku молчание золото deydi qanchalik jim bo'lib jim yursangiz unda o'sha g'aflat gunasida bo'lgan insonni ham nimasi yuqmaydida sizga yopishmaydi lekin bu insonlarga biz misol tariqasida yangi o'sha ezgulikka intilishlari uchun o'zimizani harakatimizda o'zimizani mana shu dinlarni bor dinlarni boricha qabul qilib eng asosiysi biza ruhiy yuksalishimiz kerakda релиgiozniy mana savol berishim mumkin baribir o'ziglarkein hayotingizni bir tahlil qiling религиозный inson bilan духовный insonni farqi nimada чем отличается религиозный человек от духовного человека ya'ni o'sha diniy targ'ibot orqali boradigan faqat din orqali boradigan inson bilan ruhi yuksalgan ya'ni ma'naviy inson farqi nimada bu farqini o'zinglar javob beringlar man sizlarga aytmayman o'zinglar sekin javobinglarni balki keyin o'sha nimada qalblar jamoasida yozib yozib berishinglar mumkinda keyin mana shu g'aflat go'rasida rivojlanadigan insonlar bular maqsadlariga erishish uchun ular o'sha uh, dissident bor dissidentlarga qarshi zo'ravonlikni ko'rsatishadida har xil siyosiy partiyalarga kirib diniy mazhablarga kirib konfessiyalarga kirib o'sha yerda sodiqligini ko'rsatishadida chunki bu yerda ular shu listovkalar tarqatib o'sha shu terrorizm ekstremizm oqimlariga kirib ketishadida bular o'sha g'aflat gunasida rivojlanadigan insonlardan biri hisoblanadi ana endi yupiterni ehtiroz gunasida sal keyingi tabaqaga o'tamiz ehtiros ya'ni strast gunasida rivojlanadigan yupiterdagi uh, insonlar bular haddan tashqari optimizm bo'ladida bunaqa insonlar uh, gaplashsangiz ularchi uh, sizga hamisha hammasi yaxshi bo'ladi deyishadida hammasi yaxshi bo'ladi deydida lekin bu niqob o'sha uh, aytayotgan so'zi qalbidan kelib chiqmaydida buni shu yaxshi bo'ladi deganda o'shani o'zlari sezmaydi qalbida bu narsa yo'q o'zlari hattoki ongi ham ishonmaydida tili gapiradi aqli gapiradida lekin a, ong ostida ichida qalbida bu narsa yo'qda bu soxtalik a, va bu insonlar shu insonlar bilan gaplashganda agarda misol uchun shunday insonlar bilan bo'lgan hayotingizda uchrashuvlar ular hamisha hammasi yaxshi bo'ladi hammasi zo'r hammasi zo'r bo'ladi deydi lekin bu insonlarga nimagadir siz ishonginiz kelmaydi shu ishonmaysizda chunki qalbida pustoy qalbida nima deydi hech narsa yo'qda negizi yo'q yuzaki aytadi lekin o'zini hayotida u narsaga o'zini nima yondashmaydi nazorat qilmaydi просто gapda gap ularni mana shu ehtiroz gunasida rivojlanadigan yupiter bular hammani majburiy ravishda o'qitishga harakat qilishadida o'qi o'tir mana buni qil deb majburiy qilishadi bularda kuchli perfeksionizm rivojlangan hamma narsada ideallikni bo'lishni xohlaydida hayot ideal bo'lishi kerak inson mana shunaqa ideal yurishi kerak ideal ovqatlanish kerak ideal ta'zim qilish kerak deb ideallikka juda kuchli moyilligi kuchli rivojlanadida bular keyin o'zini mavqeidan shon sharafidan o'zini bilimidan maqtanishga boshlaydida boshqalarga nisbatan o'zini yuqori baholaydi kibri kuchayib boshqalarni tan olmaydida mani ilmim to'g'ri mani yondoshishim to'g'ri sani aytganlaring noto'g'ri deb pastayannо yerga uradida mana shu ehtiroz gunasida и farzandlarga nisbatan turmush o'rtog'iga nisbatan ota onasiga nisbatan ustozlariga nisbatan aqllilik qilishga boshlaydida misol uchun ota onasi biron bir nasihat bersa maslahat bersa voy ona ota man hammasini sizdan ham yaxshi bilaman hozir zamon boshqacha hozir mana bunaqa yashash kerak deb ota onasini tarbiyalashga o'tadida o'sha ehtiroz gunasida rivojlanaditgan yupiter bular boshqalarni fikrlarini bilimlarini umuman tan olishmaydida и e, ularda hamisha ochko'zlik ilm olishim kerak hamisha ilm o'rganishim kerak deb nima deydi hamma nimalardan ilm olishadida yuzaki yuzaki bo'ladida hammasi pоверхностный bilimlari juda ko'p lekin yuzaki o'zini amalida hayotida umuman amal qilmaydi bu narsani bular kuchli intellektual bo'lishi mumkin ehtiroz gunasi yupиter kuchli intellektual ularda o'sha hattoki mana ko'p xotinlikka bo'lgan moyillik bitta oiladan tashqari yana bitta oila bor yaxshi bo'ladi ikkita uchta oilam bo'lsa bir nechta oilam bo'lsa shunga intilishadida bular man hammasini bab baravar eplayman hammasiga yordam beraman deydida o'sha bitta xotin yetmay ikkinchi xotin oladi uchinchisini oladida bu ham kam bo'ladida bularga ochko'zlik o'sha chunki bu kengayish planetada kengayib ko'payish ovqatlanishda ham betartib yeveradida yeyveradi ko'p stollar nima qilishadi aytadiyu ehson qilganimdan keyin hammaga ehson qilamande hammaga maqtanaman man bugun stol nima berdim hamma narsalarni stolga qo'ydim deydida hammani chaqiradi çakır chaqirganda ham nima deydi nochorlarga emas boylarga tarqatishadida bunday insonlar и ko'rgazma hamma narsani ko'rgazma uchun qilishadida shu ehtiroz gunasida bo'lgan yupiter keyin mana shu ehtiroz gunasida bo'lgan insonlar bular qimorga bo'lgan qaramligi kuchli rivojlangan bular qimor o'yinlari keyin mana gap o'yinlari borku gap o'ynashadi gap o'yinganda o'yngandaham o'sha pulga o'ynab shu nima deydi moyillig kuchayib boradida foizda yashash bu ham o'sha yupiter bilan bog'liqda qimor o'ynagan insonlarda eslab qolinglar o'sha hayot davomida bularda parazitar fikrlar paydo bo'ladida bular hamisha hayotga iste'molchi munosabatni rivojlantirishadi hamisha ber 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 deb ya'ni berish emas hamisha talab qilaveradida talab qilaverib o'zini energiyasini umuman sarf qilgisi kelmaydida bunday insonlar lotereya o'ynashga juda kuchli muhtojligi bor o'sha ehtiroz gunasida ming so'm sarflayman deydida ming so'm sarflab million so'm yutishni yutib olishni yaxshi ko'radida va hamisha men tekin yashash ham yaxshi tekin yashayman tekin ilm olaman deydida bu dunyoga energiya umuman sarflamaydida наоборот ko'proq moddiy narsalarga olishni yaxshi ko'radida постоянно olib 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 даже olayotgan ilmini ham tarqatmasdan o'zida ushlab o'tiradida bu ham shu ehtiros gunasini rivojlanayotganligidan dalolat beradi shu yupiter nimasini planetasini lekin shu qimor o'yiniga kirib ketgan insonlar mana statistika bo'yicha butun o'sha tadqiqotlar qilingan to'qson foiz insonlarni hayoti barbod bo'ladida bular bir marta yaxshi yutuq olishi mumkin kazinoda o'ynaydi yaxshi pul olishi mumkin moddiylikdan rivojlanishi mumkin lekin o'sha olgan puli fayzu baraka olib kelmaydida la'nat olib keladi kasallik olib keladi juda kuchli ichkilikbozlik narkomaniyani rivojlanishiga olib keladida mana boy oilalarda nima uchun ko'plarda o'sha boy oilalarni farzandlari o'sha narkomaniyaga alkogolizmga qimorbozlikka kirib ketishadi chunki mana shu yerda o'sha ehtiros gunasi rivojlanib ketadida hamma narsa ota onasi mayli deb beravergandan keyin beravergandan keyin parazitizm ya'ni parazit bo'lib hayot tarzini rivojlanishiga olib keladida i bunday farzandlar hayotida nimasi yo'q сterjен yo'qda fundamenti yo'q bularda уже ruhiy yuksalish yo'qda o'shuning uchun mana shu yo'lga rivojlanib ketishiga olib keladi bu narsa поэтому e'tibor beringlar ota onalar o'sha farzandlaringizni rivojlanishida ham butun e'tiboringizni ruhiy rivojlanishiga ko'proq nima qilinglar nazar tashlanglar tayanch beringlar o'sha ruhiy yuksalishiga faqat moddiy tomondan uni ta'minlashga emas uni ilmini oshirishiga ustozlarni hurmat qilishini ta'zim qilishni shu dinni ham chuqur negizini o'rganishini ruhiy ustozlar bilan ko'proq muloqotda bo'lishiga e'tibor qaratinglar shundagina mana shu ezgulik sari yupiterni ezgulik gunalarini rivojlanishiga yordam beramizda shu paytda yupiterni shu ehtiros gunasida bo'lgan insonlar bular odamlarga nisbatan rahm shafqat beparvolik boshqa odamlarni qoralash o'sha hamma narsada doimo bahslashihadida mana spor bo'ladi misol uchun bir ilmni berganingizda ham sporlashaveradi siz bilan sizga bir anaqalarni dalillarni olib keladi sizni ma'lumotingizni qoralashga harakat qilishadida bu постоянно sporga kirib ketadigan insonlar ham mana shu yupiter sayyorasini ehtiros gunasidan rivojlanganligidan dalolat beradi chunki ezgulik gunasida rivojlanadigan insonlar bular hech qachon hech qaysi inson bilan sporga tushmaydi bahslashmaydida chunki bular uje ezgulik gunasida bular aytadiki ha san sani bilingi ham to'g'ri mani bilimim ham to'g'ri san bilan nima kerak bor mani bahslashishim deydida energiyasini yo'qotmaydi chunki ularda donolik kuchlikda bular boshqa bir yuqori i ruhiy ma'naviy kuchli rivojlanganligidan уje negizini ko'rishadida tabassumi ham tabiiy tabassum bo'ladida bular yuzaki bo'lmaydi chunki mana ehtiros gunasida rivojlangan yupiter mana chet el davlatlariga sayohatga borsangiz mana shu sayohat qilganimizda ko'p ko'rganmizda yuzida e, искусственный ya'ni e, tabiiy bo'lmagan tabassum hamisha tabassum assalomu alaykum deydida tabassum qiladida lekin bir sekund o'tgandan keyin yana yuzi g'amginda maska kiyib oladida yuzida tabassum оpat g'amgin tabassum man keyin esimda bor xo'jayinga nimaga bunaqa bular qalbidan emasku bularni говорю tabassum undan ko'ra tabassum qilmagani ham yaxshiroqd chunki g'alati bo'lib ketasizda bu tabassumdan mana shu ehtiroz ehtirozgunasini rivojlanishidan dalolat beradida chunki u paytda hali astrologiya numerologiya ilmim yo'q bo'lganda tushunmaganman nimaga bular unaqa endi bizada o'zbekistonda millatimiz да yuzida g'amgin ный chunki saturn kuchli rivojlanganku aytib o'tgandim oldingi leksiyada рный lekin shu do'stlashib ketganingizdan keyingina bular уже qalbini ochishadida bizani insonlar qalbida shu ruh juda kuchli rivojlangan bizani inson millat insonlarimizda lekin yuzida shu серьезност kuchlikda ozgina tabassum qo'shsangiz o'sha tabiiy tabassum bilan o'sha qalbini ochib yuborsagina o'sha yupiter ham yordam beradida bunga поэтому mana shu ehtiros gunosida rivojlanayotgan insonlar har uh, xil mana ezoterik tashkilotlarda uh, kirib ketishadi bular sektalarga nima moyilligi kuchli bo'ladi ular diniy o'qituvchisi bo'lishi mumkin ezoterik tashkilotida bular faqat mani mana shu yo'nalishim to'g'ri deydida mani sektam to'g'ri mani ustozim to'g'ri boshqa ustozlar hammasini yolg'on gapiradi deydid faqat hammani ishontirishga harakat qilishadi hattoki mana shu uh, ehtiros gonasida rivojlanayotgan yupiterdagi insonlarda bularda nutqi juda zo'r rivojlangan bular juda katta in, ko'p insonlarni o'zini tashkilotiga jalb qilishi mumkin o'zini tashkilotiga o'sha sektalarga jalb qilib nima deydi ularni bir гиpnoтическiy holatga olib keladida и insonlar ularga keladigan o'quvchilar ular ham gipnoz holatiga kirib ketadida и uh, nima deydi -da, hayot davomida agarda chuqur ko'radigan bo'lsangiz ne negizida ko'p insonlar bularni ustozi ham o'quvchilari ham baxtsiz bo'lishadida ko'p ilm bor bularda lekin negizida qalbini ichida baxtsiz bularni ko'rgansiz hayot davomida baribir ko'rasiz тем более hozir mana kali kaliyugada internet orqali kouchinglar berishadi har xil rivojlanishlar men sanga ilm beraman ilmimni olgin menga nima o'quvchilikka mani o'quvchim bo'lgin deb hattoki nima ustozlik qilishadida ehtiyot bo'linglar hamisha savol beringlar bu inson mana shu tarqatayotgan ilmlari qaysi muqaddas kitobga asoslangan holatda bo'ladi qaysi ilmi o'sha muqaddas kitoblar bilan bog'liqligini pastayянно savol beringlarda shundagina siz haqiqiy soxta ustozlar bilan haqiqiy insonlarni farqiga bora olasizlarda keyin qalbiga qalbidan baribir sezasizlarda o'zi shunga rioya qilib kelyaptimi yoki yuzaki gapiryaptida o'zi rioya qilmayapti o'zini hayotiga e'tibor beringlar misol uchun ustozlar bilan ham muloqotda обязательно aytishadi ustoz bilan muloqotga kirganingizda vafodor bo'lishingiz kerakda mana bu ezgulik gunasida rivojlanayotgan yupiterdagi insonlar satvada ularda doimo sog'lom optimizm ular dunyoni tuzilishini falsafiy ravishda ko'rishadi va uni mohiyatini negizini tushunishadi ular nimaiki hayotida qilayotgan har bitta narsasi yaxshi tomonga kengayishini anglashadi yaratganni qonunlarini juda chuqur tushunishadi ular dunyoda har bitta kelayotgan narsa sevgi asosida sevgi uchun muhabbat uchun qilinishini juda chuqur anglashadida mana shu ezgulik gunasida rivojlanayotgan insonlar bularda sinovlar kelsa ham hayotida har bitta kelayotgan sinov saboq bu dars sifatida de manga bir narsani tushunib yanada yuqori ruhiy yuksalishimiz uchun manga shu narsa keldi deb bular hamisha shuni ta'kidlatishadida hayot davomida shu ezgulik rivojlanayotgan rüvajlan, insonlar yupiter sayyorasi bular hamma narsani hayotini narsasini hayotidagi bo'lgan vaziyatlarni insonlarni ijobiy qabul qilishadida и e hamma narsada yaratganni ko'rishadi ma'naviy yo'nalishda ruhiy yuksalishadi mana shunday insonlar tirik butun tirik mavjudotlarga nisbatan hurmat ularni e'zozlash ularga yordam berish ular hech qachon uh, o'ldirib ularni yeb go'shtini nima qilishmaydida bular shu ezgulik ezguliko rivojlanaigan insonlar ular наоборот shu mavjudotlarni sha hayvonlarni ruhi, ruhiy yuksalishiga yordam berishadida uh, yoshi uh, <if> ulug' bo'lgan in insonlarga oqsoqollarga birinchi bo'lib ota onasiga maktabdagi in, uh, ustozlariga in institut davridagi ustozlariga hamisha kelayotgan har bitta insonga ustozlik darajasida qarashadida hattoki farzandiga ham bunday shu ezgulik rivojlanayotgan insonlar ham ustozlikni ko'rishadida ular ko'proq ilm berishga bilim tarqatishga bilim tarqatganda ham ularni hattoki shogirdlari ko'p bo'lmaydida mana shu ezgulik gunasida rivojlanayotgan bir ikkita ustoz nima shogirdi bo'ladi lekin chuqur ilm berishadida juda chuqur mana shu xotirjam hamisha gap gaplashganingizda ham bir savol bersangiz ular sizga savolingizga сразу javob bermaydida bitta qarash bilan ujе sizga o'sha javobingizga javob topib ketasiz-da, savolingizga javob topib ketasiz mana shunday ezgulik gunasi rivojlanayotgan ruhiy insonlar ular hech qachon tanqid qilishmaydi bularni qonida bor-da, uже borda tug'ilishidan shunday farzandlar bor Yupiter kuchli rivojlangan farzandlar yoshligidan ilmga chanqoq ilmida ham Uh, hech qachon hech kimni kamsitmay nutqiga ham e'tibor berib hamisha har bitta insonni birdek ko'radida chunki u insonlarga qaraganda bular tangrini ko'rishadi yaratganni ko'rishadida mana uh, shunday insonlarga ko'proq intilishimiz kerak o'zimizda ham shu narsani rivojlanishiga turtki yaratishimiz kerak zamin yaratishimiz kerak buning uchun albatta hayot davomingizda uh, har birimizda ruhiy ustoz bo'lishimiz kerakda o'sha birinchi ustoz bu bizni ota onamiz man uchun birinchi ustoz bu ona tabiat hisoblanadida chunki ona tabiat hayvonlar dunyosi o'simlik dunyosi biz uchun juda katta ustozlik qilishadid bular o'sha har bitta harakatida qilayotgan nimasida bizga уже nima deydi dars berishadida keyin уже ota onamiz ustozlarimiz farzandlarimiz va har bitta hayotimizda turmush o'rtog'imiz bular hammamiz biz uchun yuqori darajali ustoz deb qarasak hayotimizda hayotingiz juda boshqacha bir ketadida bir ezgulikda ketadida shunga biz intilishimiz kerak и e, mana shu yupiterni ezgulik gunasida rivojlanayotgan insonlarni ular a, hamisha hayotida o'zini tuta bilishni bilishadi halollikni bilishadida bular hamisha hayotida halol pul topib halol hayot tarzini kechirishadi ular hech qachon foizga yashashmaydi kredit olishmaydi juda uylari hamchi kamtar oddiygina soddagina lekin baxtiyor juda yam baxtli insonlarda oddiy bir uyda yashash mumkin misol uchun oldin somondan qurilgan uylar borda g'isht nima qilib somonni ishlatib loydan uylari bo'lishi mumkin lekin ichiga uyga kirsangiz bir baxt sezasizda bir o'sha baxtni erib ketasizda bir butunlikda erib ketasiz mana shunday insonlar bor shu ezgulik gunasida rivojlangan yupiter insonlari shu insonlar bilan ko'proq muloqotda bo'lishimiz kerakda iloji bor bo'lsa ko'proq mana shu ruhiy ustozlar bilan munosabatda bo'ling qancha ko'p o'sha duolar qilib ilmlarni o'rganib mantralarni takror sidqidilizdan o'sha qalbingizdan bir marta aytishingiz mumkinda shu aytadiku bir marta shunday sidqidilizdan kuylasangiz bir tushuntira olish qiyinda buni seza olishingiz kerakda hamma hammamizda bo'lgan bu holat aytadiku вдохновения holati bir so'z bilan ta'kidlab bo'lmaydigan holatda mana shunga intilishimiz kerakda iloji bor bo'lsa bu narsaga yigirma to'rt soat davomida olib borish qiyin buni kali yogida lekin shunga intilishimiz kerakda iloji bor bo'lsa shunga ko'proq butun e'tiborimizni qaratishimiz kerak mana keyin ezgulik gunasida rivojlangan yupiterdagi insonlar bular yoshlikdan maktablarda ham ustozlarga juda kuchli hurmat bilan qarashadida ustoz kirishi bilan o'rnidan turib qo'lini ko'ksiga qo'yib bizda nima uchun mana shu o'zbekiston xalqimizda bu kuchli rivojlangan bu yerda ustozga bo'lgan e'tibor ustozga bo'lgan hurmat hissi bizda o'zbekiston xalqida juda kuchli rivojlanganda hozir endi mana shu gunalar g'aflat gunalari kuchayib borishi uchun kuchayib borgani hisobiga ko'plar уже ustozni ham hurmat qilmaydigan bo'lib qolgan birinchi ustoz bu ota ona lekin g'arb shaharlarga borsangiz mana ularda ular misol uchun ustozi kirsa o'rnidan turib ta'zim qilishmaydi xohlagan paytida mana maktabda o'qiganda ham xohlagan paytida o'rnidan turib ketishi mumkin hurmatsizligi kuchli rivojlanadida поэтому ularni ilm darajasi ham sustroq rivojlangan vostochniy xalqlardagi insonlarga nisbatan aytadiyu mana nima uchun vostok aytadiyu восток дело тонкое ya'ni o'sha sharq davlatlarida juda negizi balandda ruhiy negizi baland buni yoshlikdan bizga уже qonimizdan o'tib ketganda bu a, ta'zim qilish a, hamisha assalomu alaykum deyish nima uchun bizda assalomu alaykum deb qo'lini ko'ksiga qo'yadi ya'ni qo'lini o'sha qalbiga qo'yadida bu bekor emasda bu o'sha qalban man sizga ta'zim qilyapman hurmat qilyapman degan belgidan namoyon qiladida bu narsa bu o'sha ezgulik go'nasidan rivojlangan insonlarda kuchli ko'rinadida bu holat поэтому iloji bor bo'lsa ilm olishingizdan oldin ustozingizga nisbatan mana shu hurmat hissini oshiringlar ustoz kirdimi o'rningizdan tursangiz bu degani siz o'sha ilm olishga уже tayyorsiz siz ochiqsiz ilm olishga mana shu birinchi ko'rsatkichda ustoz kirganda misol uchun o'rningizdan turmay o'tiraverib o'zizni ishingizni davom ettiraversangiz bu degani siz yopiqsiz ilm olishga tayyor emassiz ming ustoz sizga chuqur ilm bersa ham yopiq qabul qil olmaysizda ana aytadiku qayerga borishingizdan qat'iy nazar nima deydi toza bo'lib borgin aytadiyu top toza ichingizda ani nimaizda nima bo'lishi kerak emasda yangidan xuddi yangi ochilgan dasturxondek yangi sahifani boshlangandek top toza bo'lishingiz kerakda agar ichingizda qalbingizda o'sha ongizda ko'p bilimlar bo'lsa интелектуалni ko'p bilim bo'lsa siz yangi ilm borib olayotganingizda o'sha olingan ilmingiz bilan solishtirishingiz mumkinda solishtirganingizda уже yangi ilmni qabul qil olmaysizda qiyinroq bo'ladi o'sha sidqidildan kirib ketsangiz shu ruhiy ustozingizga unda siz uni boricha qabul qilishingiz kerak bir xil insonlar bor bo'lgan hayotim davomida ham o'sha ruhiy ustozlar bilan ko'p muloqotda bo'lganmanda bir xil yangi o'quvchilar kiradida ustozlikka o'sha ustozni oldiga ustozdan agar misol uchun yirtiq misol uchun nastki kiygan bo'lsa уже uni kamsitishga boshlaydida aytishadi nima uchun ustozimni nastkisi yirtilgan bilim olish uchun kelgan lekin uni tashqi ko'rinishiga e'tibor berishadida nima uchun ustozim bir qanaqadir nima deydi og'zidan hid chiqadi deb tanqid qilishga boshlashadida chunki mana bu o'quvchilar tayyor emas ustozni boricha qabul qilishga chunki biz uni tashqi ko'rinishiga ko'p birinchi baho beramizda o'sha tashqi ko'rinishiga baho bergan insonlar osha ehtiroz gunasida ya'ni g'aflat gunasida yashaydigan insonlarda kuchli namoyon bo'ladi agarda siz um, ezgulik gunasida rivojlanib kelayotgan bo'lsangiz uni nafaqat tashqi ko'rinishiga uni uje ko'zgusini ichiga qalbiga shunday qaraysizda shunday insonlar bo'lganmi hayotingiz davomida bir oqsoqolni ko'rgansizda ketgisi kelmaydida -de oldidan shunday yopishib olgisi keladida gaplashmaysiz lekin mazza qilasizda shu insonda mana shu insonda уже bilim borda o'sha chuqur qalbidan e, kelayotgan muhabbat kuchli rivojlanganda şun, shunaqa insonlarni oldida ko'proq yurishimiz kerak chunki qancha ko'p shunday insonlarni oldida yursak shuncha ko'p bizga ham yoqadida bu narsa и biz ham ezgulik sifatida rivojlanishimizga turtki bo'ladi agarda ko'proq mana g'aflat gunasida yoki ehtiros gunasida rivojlanadigan insonlarni oldida ko'p yursak bu ham yuqadi biza ham keyin shunaqa bo'lib qolishimiz mumkin shuning uchun ham ustozimiz aytganlaridek hamisha iloji bor bo'lsa o'sha hafta davomida kun davomida ko'proq s shu dars o'tkaziladi nima uchun ertalab dars o'tkaziladi ertalab siz tayyor bo'lishingiz kerak mana ustoz dars o'tishdan oldin uji o'zingizni tayyorlab o'rningizdan turib ta'zim qilib o'sha qilganingizdan keyin mana shu muoljaani qilganingizda уже siz bilim olishga tayyorsiz olayotgan bilimingiz ham chuqur keladida qalbingizni ich ichiga kirib ketadi shunga ko'proq rioya qilishimiz kerakda bizani mana uchinchi mana числоda tug'ilgan insonlar endi umumiylashtirib aytaman uchinchi o'n ikkinchi yigirma birinchi o'ttizinchi cчислоda kun sanasida yoki uchinchi oyda tug'ilgan insonlar sizlarga mana shu yupiter sayyorasi juda hayotingizga kuchli ta'sir qiladi iloji bor bo'lsa o'sha yupiter sayyorasini ezgulik sari rivojlanishiga ko'proq yo'nalish qaratinglar ko'proq shunga e'tibor beringlar uyg'unlashtirish uchun mana shu yupiter sayyorasini uyg'unlashtirish uchun ma'lum bir tavsiyalar bor bu nima qilishimiz mumkin ma'lum bir o'tlar bor misol uchun ayurvedada de, ashvaganda degan o't bor ashvaganda o'ti bu o'sha yupiter sayyorasini ozgina o'sha uyg'unlashtirishga olib keladigan o'tlardan biri hisoblanadi o'sha ashvaganda tarkibiga kiradigan o'tlar qizil miya keyin iste'mol qiladigan mahsulotlarimizdan saryog' giy deb nomlanadi murabbo finiklar mana bu ro'za paytida ko'plar faqat ro'za ramazon paytida yeyishadi xurmo o'zi umr davomida yeyish kerakda bu narsani umr davomida asosan yana payshanba kunlari yesangiz bu juda yam yaxshi chunki mana shu hamma shirinliklar юпитерrga nima qilanadida и banan bananni o'sha har payshanba kunlari misol uchun iste'mol qilsangiz mana shu yюпиter bilan aloqaga kirasizda yaxshi ko'radi buni yong'oqlardan bodom uh, keshyu yong'oqlari va o'zimizani yong'oq gretskiy arex mana shu yupiterni uyg'unlashtirishga yordam beradigan o'sha yong'oqlardan biri hisoblanadi bugun iloji bor bo'lsa o'zingizni ovqat ratsioningizga mana shuni kirgizishingiz mumkin keyin yupiterdagi har payshanba kunlari agar iloji bor bo'lsa jamoat joylarda Ə, daraxtlar bor o'sha daraxtlarni sug'orib ularni parvarish qilsangiz bu juda judayam yaxshi o'zingizni uyingizda misol uchun daraxtlaringiz bo'lsa o'simliklaringiz bo'lsa обязательно payshanba kunlari ongli ravishda sug'orish ishlarini olib boring Uh, ko'chada misol uchun tilanchilar bo'lsa tilanchilarga misol uchun hind uh, nimalarida ular tilanchilarga pul berish o'rniga bular banan tarqatishadi shuni bir nima es alomatga oling bir esimda bor uh, uh, biza sayr qilganimizda xo'jayinimiz bilan o'sha uh, vostok joylariga tilanchilar ko'p bo'lganda uh, pulni o'rniga misol uchun vetnamga borganimizda pulni o'rniga banan berganmizda bittasiga o'sha tilanchiga banan berganimizda u bilasizmi bir g'alati qaraganda manga banan kerak emas manga pul kerak deganda biz hayron bo'lganmiz nima uchun mayli типа olgin mana shu banan ham sanga bir nima olib keladi kuch quvvat beradi deb endi ehtiro nima hadya qilganmizda qabul qilishi ham bir boshqacha bo'ladida insonlar chunki o'rganib qolgan hamisha nima tilanchilar pul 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 degan narsagada a siz harakat qiling mana shu banan berishga ko'rasiz juda ko'p bir boshqa bir narsalar ochiladida o'zingiz ham mazza qilasiz shundan shu insonda ham bir yordam berasiz ezgulik sari rivojlanishiga keyin o'sha par payshanba kunlari baliq boqish mumkin baliq ovuvga borishadi lekin bu yerda baliqni o'ldirmaysiz baliqqa ovqat berasiz bu juda farqi kattada agar baliqni o'ldirib yesangiz уже yupiter sayyorasi sizga bo'layotgan nima ezguligi berayotgan ilmlari ham yopilib ketaveradi поtom juda muhimda har bitta hayvonni o'zini ham planetalar nimasi bor tarafdori bor keyin albatta ustozlarga nisbatan xizmat qilish har payshanba kunlari yoshligingizdan boshlab birinchi bo'lib ota onangiz keyin hozirgi ustozlaringizga mana o'qituvchilaringizga ko'proq xizmat qiling payshanba kunlari borib ziyorat qiling gaplashing ular bilan qandaydir bir ishlariga yordam bering mana shu juda yam yaxshi bo'ladida bugungi kunga shu e'tibor qilsangiz endi umumiylashtirib numerologiya bo'yicha numerologik uchinchi energiyaga qanday insonlar bu insonlar uchinchi tug'ilgan insonlar o'n ikki yigirma bir o'ttiz yoki uchinchi oy ushbu energiyada tug'ilgan insonlar ular moddiy unumdorlikka ko'proq intilishadi ular uh, uyim oilam farzandlarim mavqe jamiyatdagi ularga uh, mavqe juda ham muhimda bular muhim rol o'ynaydi bular shunga intilishadi bular juda uh, kuchli uh, ruhiy ilmlarga ega insonlar bularda uh, misol uchun agar erkak kishini oladigan bo'lsak erkaklar ko'proq mana shu uchinchiso tug'ilgan insonlar erkak kishilari ko'proq ayollar jamiyatida o'zlarini juda yaxshi his qilishadi hamisha ayollar bilan bog'liqlari bog'liqlik kuchli bo'ladida hatto ishlash joyida ham yashash joyida ham даже uylangandan keyin bu insonlarda ko'proq qiz bolalar tug'iladida ko'proq shu ayollar bilan bog'liqlik kuchli bo'ladi birinchi ayol bu onalari bilan onalar bilan juda kuchli bog'liqlik kuchli rivojlangan mart oyida tug'ilgan insonlar uchinchi ислоa tug'ilgan erkak kishilarda hattoki ayol kishilarda ham bu kuchli bog'liqlik bo'ladida bular bu erkak kishilari uy ishlariga judayam yaxshi e'tibor berishadi bular uy ishlarini qilib uylarni yig'ishtirib ovqatlarini qilib nima deydi hayvonlarni parvarish qilib hamisha yordamdada <susurk> shunday erkak <surk> kishilar nima deydi uydan chiqqisi kelmaydida ko'proq uyda o'tirib stollarni yasatib uylarda parvarish ishlarini qilishga ko'proq ko'proqni undashishadida bunday insonlar hattoki bular ilm tarqatishga moyilligi ham kuchlida ilmga bo'lgan chanqoqligi kuchli o'sha uchinchi slovda o'n ikkinchi sloda aytib o'tgan числоda tug'ilgan insonlar bular bunday misol uchun erkak kishidan ayol kishi nimani xohlaydi deb savol bersangiz mana shu uchinchi ислоda tug'ilgan erkak kishi srazi sizga to'g'ri javob beradi chunki ani filmni ko'rgan bo'lsanglar ayol kishi nimani xohlaydi degan filmda ham bekor o'sha filmni снимать qilishmaganda bular o'sha uchinchisloda tug'ilgan insonlar agar shu filmni ko'rsanglar o'zingizni xarakteringizni fe'l atvoringizni yanada chuqurroq anglay olasizlar chunki bu erkak kishilar ayollarni juda kuchli seza oladi ayollar, ular ayollarga nima kerak ekanligini qanday his tuyg'ular ularni boshqarishini hattoki ularni fikrini ham o'qiy olish qobiliyatiga ega bo'ladida o' sha uchinchi slo tug'ilgan erkak kishilar поэтому ayol kishilar agar turmushga chiqmagan bo'lsangiz atrofingizda uchinchi sloda yoi uchinchi oyda o'n ikkinchi sloda yigirma birinchi sloda ko'pincha bu uchinchi slоda chunki yuz foiz ta'sir qiladi yupiter sayyorasi shu insonlar bilan gaplashib ko'rsanglar sizlarni diqqat e'tiboringlarni sizlarni fikringlarni o'qi olib nima kerakligini сразу aytishadida keyin bular ko'proq onalarga maslahat qilishadi onalari ular uchun ideal onalari ular uchun juda katta ustoz hisoblanadi hayot davomlarida plyusdada ezgulikda rivojlanganda и ularga onalari rahbarlik qilishadi mana shunday insonlarni hayoti davomida minusda onalari o'sha shu farzandlarini o'sh uchinchia tug'ilgan farzandlarni manipulyatsiya qilishadida nima xohlasa o'sha farzandlar orqali boshqarib nazorat qilib hayotini yo'lini ko'rsatishadi misol uchun mana borasan shu o'qish yo'nalishiga rivojlanasan shu nimani qilasan keyin bu ular onasiga bog'liq bog'liqligi kuchli bo'ladida shu erkak kishilari uchinchisi tug'ilgan и ular nima deydi minus uh, sifatida rivojlangan bo'lsa onasini aytgan chizig'idan chiqa olmaydida o'zini fikriga ega bo'la olmaydi мини ок deb ok aytishamiz onani farzandi eytadiyu даже qirq yoshga kirsa ham uylanmay yuraveradida minusda agar tushib qolgan bo'lsa a plusda bular o'z mas'uliyatni qo'liga uh, olib uh, yaratadi go'zallikni yaratadi uyda ham hamisha go'zallikni yaxshi ko'radi bu gaplashganda e, ham и e, pulga bo'lgan moddiyligi ham kuchli bo'ladida mana shu число tug'ilgan insonlar bular pulni topishga ham juda katta intilish qaratishadi ko'proq misol uchun обязательно hayoti davomida chiroyli moshina bo'lishi kerak uyi ham oddiy emas bir go'zal taкой bilasizmi bir dabdabali uchastkalar ikki qavatli emas uch qavatli обязательно shunga e'tibor berishadida o'sha ham mavqega ham intilishadi buni insonlar Uh, keyin uh, hayot davomida ham o'sha atrofida ko'proq o'sha qizlar ayolni ham yaxshi ko'rishadi hurmat qilishadi plyusda bo'lsa qizlarni ham juda yaxshi ko'rishadi bu erkak kishilar и ko'proq mana shu ayol kollektivida yaxshi ishlashadida ayol kollektivida bular panoh olishadi bu yaxshi bu plyus energiya shuning uh, uchun oramizda agar shu uchinchiso tug'ilgan insonlar bo'lsa keyin o'zinglarni ma'lumotinglarni ham berishinglar mumkin keyin mana albatta o'sha uchinchi sonda numerologik sonda tug'ilgan insonlar bular ko'proq obro' e'tiborga intilishadi hamisha markazda bo'lishga harakat qilishadi diqqat diqqat markazida bo'lishga bular moddiy farovonlik diniy farovonlik muvaffaqiyat jamiyatda bo'lgan mavqega juda katta e'tibor qaratishadid Yeah, o'zlarini chiroyli narsalar bilan chiroyli ovqatlar kiyim kechaklar bilan ta'minlashga harakat qilishadi agarda bularni uyiga borsangiz bularni uyida hamma narsa estetika bilan did bilan yasalgan bo'ladida bu juda katta e'tibor berishadi hattoki tarbiyada ham bular tarbiyaga ham juda chuqur e'tibor berishadi farzandi ilm olishiga yuqori darajali ilmli institutlarga kirishiga ham e'tibor berishadida ko'proq mana shu insonlar mas'uliyati kuchli bo'ladida bularda mas'uliyati kuchli ilmga chanqoqligi kuchli a, ayol kishilar o'zini go'zalligi bilan ajraladi jozibadorlik bilan ajraladi hattoki mana shu ayol kishilarda ham qayerga bormasin orqasidan o'zidan shu erkak kishini ehtiros qilishiga mos bo'lgan energiyalarni jalb qiladida bu ayollar вроде бы kamtar вроде бы tashqi ko'rinishi sodda oddiy bo'ladida lekin atrofda erkak kishi gir kapalakda yuraveradi chunk energiyada bu energiyani o'ziga jalb qiladi bu ayollar uchinchi sto tug'ilgan insonlar bularda qirollicha energiyasi kuchli kuchli rivojlangan imperatritsa energiyasi kuchli rivojlanganda bular, e, bular hamma narsani boshqarishni yaxshi ko'radida moddiylikka lekin kuchli bog'lanib qolishi mumkin hamma narsada hamma narsani moddiylik tomondan ko'radida даже erkak kishini topganda ham ayol kishi harakat qiladi mavqei bor Uh, boy badavlat puli bor moshinasi bor hamma narsasi bor insonga ko'proq turmushga chiqishga harakat qiladi bular oddiy kambag'al insonga turmushga chiqmaydi mavqesi bor jamiyatni mavqega egallagan kishiga turmushga chiqib uh, hayotini nima deydi tuzishga harakat qilishadida mana shu uchinchi чiслоda o'n ikkinchi sloda bo'lgan insonlar поэтому uh, hayotingizga e'tibor bering oramizda agar shundaylar bo'lsa Ө, bu sizlarni tabiatdan sizlarga in'om berilgan mana shu energiya hisoblanadi sizlarga bir tavsiyalarim bor iloji bor bo'lsa siz yaqinlaringizga nisbatan haddan tashqari nazoratni o'rnatmang chunki minusda bu haddan tashqari nazorat buyruq berish nutqini imperativ intonatsiyalar bilanda man aytdim man aytganim bo'ldi вот mana shunaqa imperativ holatda bo'ladida keyin ular juda xafagarchilik xafa xafa bo'lib qolishi mumkinda ranimiy juda ranimiy asosan mana o'n ikkinchi tug'ilganlar va o'n ikkinchi oyda qalbi juda bo'shda aytilgan kimdir ularga bir so'z bilan kamsitib qo'ysa yoki so'kib qo'ysa bular qalbidan his qilishadida va xafa bo'lib qolishadi shu xafa bo'lmanglarda azizlar xafa bo'lmanglar sizlar наоборот o'sha shamami aytib o'tilgandek kuchli psixologsizlarda o'sha sizlar insonlarni nima kerakligini juda yaxshi seza olasizlar o'shanga sharoit yaratinglarda bu plus nimalarda keyin albatta uchinchi tug'ilganlar o'n ikkinchi oy yoki o'n ikkinchi kunda tug'ilganlar обязательно uyinglarda yoshligingizda hayvon bo'lishi kerakda hayvonni boqib hayvonga yordam berib yoshlikdan unga parvarish qilishinglar kerakda shundagina sizlarda mana shu ezgulik energiyalari kuchli namoyon bo'lib shu yuqori darajada ilm olishga ham nimalar kuchli bo'ladida keyin albatta onaga bo'lgan hurmat onangizni juda hurmat qilishinglar kerak onangizga nisbatan xafagarchilik bo'lishi kerak emas munosabatinglarda va bu insonlar tabiatni sevishni yaxshi ko'rishadi bular hamisha sevgi hamisha kim bilan gaplashmasangiz sevgi izhoridan shu sevgi bilan bog'liq bo'ladida и e, farzandlarga nisbatan ham shartsiz muhabbat mana shu agar tuyg'ularni kuchli rivojlantirsanglar juda <coughs> kuchli nima energiya olasizlarda o'sha uh, nimadan uh, yupiter uh, sayyorasidan va jamiyatda uchinchi -ch число tug'ilganlar bular yetakchi lavozimlarga uh, ko'proq uh, amal qilishadi v yetakchi o'sha um, uh, lavozimlarni ega bo'lishadida uy ishlarida ham harakat qiling juda kuchli uy ishlariga berilib ketmangda me'yor me'yorni saqlang ham moddiy me'yor ham o'sha ma'naviy o'sha bir butunlikda bo'lishi kerakda juda kuchli moddiylikka berilib ketmang chunki minusda kuchli moddiylikka berilib ketadidaи и bog'lanib qoladi voy uyim uyimni tashlab ketsam nima bo'ladi hattoki tashlab ketishdan ham qo'rqadida bog'lanish kuchli bo'lib qoladida mana uchinchi silo tug'ilganlar tanasiga bog'lanib qoladi постоянно yasan yusun yasanish kосmeticheskий nimalar protseduralar qilishadi hattoki пластический operatsiyalarga ham borishadi katta pullar sarf qiladi qayerdadir misol uchun морщина bo'lib qolsa ayol kishilar ko'tar olmaydida hamma narsani harakat qiladi o'sha морщина bo'lmaslikka chunki tanasiga juda kuchli bog'langan materializm kuchlikda materiya bu bog'liqlik и mana bu insonlarni hayotida minusga tushib qolsa o'sha g'aflat gonasida обязательно o'zini oilasidan tashqari yana bitta oila bo'ladi любовniа bo'lishi mumkin yoki o'sha tashqi tomonda erkak kishi bo'lishi mumkin yurib yur qolishi mumkinda buni o'sha minusga tushib qolganlikdan dalolat beradi harakat qiling ezgulik gunasiga ko'proq intilishga keyin bosim o'tkazmang farzandlaringizga nisbatan farzandiga yigirma to'rt soat davomida har bitta farzand qayerqa bossa yugurib boradida nima qilishni boshlasa yugurib boradida постоянно bosim shuni qilmanglarda bu minus energiyani dalolat beradi juda kuchli nazorat farzandiga bo'g'ib qo'yishi mumkinda farzandiga farzandi misol uchun ada ona mana bu yo'nalishda rivojlanmoqchiman desa yo'q bu yoqqa deb mana buni qilasan deb buyruq beradida и bo'g'ib qo'yadi ularni iroda kuchini bo'g'ib qo'yadida bu minusda agar shunaqa qilsanglar kasallik boshlanadida o'sha kasallik ham jinsiy a'zolaringiz bilan bog'liq bo'ladi jinsiy a'zolar avlod qoldiruvchi a'zolar bilan bog'liq bo'lgan 'shu yerda yallig'lanishlar kasalliklar paydo bo'ladi hattoki operativ holatlargacha ham yetib boradi mana kelgan insonlar konsultatsiyamga asosan mana uchinchi slovlarda tug'ilganlar ularda um, kuchli o'sha nazorat farzandiga bo'lgan nazorati kuchli bo'lgani hisobiga juda ko'plari operativ siydik yo'llari bo'yicha buyrak yo'llari bo'yicha juda katta operatsiyalarga uchrashganda поэтому shuni qilmanglar harakat qilinglar nima erkinlik berishga farzandingizga ham erkinlik bering har bitta inson farzandimizmi bu ota onamizmi bular har bir yagona shaxs va koinotda birinchi karmik qonunlardan biri bu erkin iroda ya'ni свобода воли har bitta insonga erkinlik berishni o'rgansangiz shundagina sizda o'sha karma qonunlarini minus darajasiga tushib qolmaysizda agar erkinligini bo'g'ib majburan bosim orqali nazorat qilib majburlasangiz сразу o'sha payt karma kelib boshingizga uradida shunga e'tibor bering hayotingiz davomida keyin kuchli moddiylikka bog'lanib qolmang nima deydi и tashqi ko'rinishga bog'lanib qolmang bu minusda moddiy qadriyatlarni emas birinchi ustunlikka ma'naviy qadriyatlarni birinchi ustunlikqa qo'ying ruhiy qadriyatlarni ustunlik qilib qo'yingda keyin agar ayol kishi erkak ustidan hukmronlik qilib uni nazorat qilib manipulyatsiya qilib faqat boylikka intilib nazorat qilsa ayol kishi keyin zarar oladi o'sha fiziologik kasalliklar boshlanadida o'sha erkak kishini keyin ichkilik ichkilikboslik boz, rivojlanib ketishiga turtki bo'lib sharoit yaratiboadida ayol kishi chunki imperatritsa bosim o'tkazib yuborishi mumkinda bu minusda sizlarni vazifanglar naоborot erkak kishiingizni boricha qabul qilib ko'proq duo qilib uni ruhiyatga ko'proq o'sha ruhiy ilmni olishiga undashinglar kerakda man ma'naviy o'sishiga yordam berishinglar kerak moddiy o'sishiga emasda moddiy bor me'yorda o'sha me'yorni buzmanglar me'yordan chiqib ketsanglar unda o'zinglar keyin qiynalib qolishinglar mumkin и mana bu insonlar ko'pincha qaysi sohalarda rivojlanib keladi si, o'sha uchinchi чисlo tug'ilgan yigirma bir o'n ikki ko'proq insonlarni bularda biznesda ko'rishingiz mumkin ha har xil ma'muriy boshqaruv ishlari menejment tadbirkorlar rahbarlik lavozimlari ayollarni go'zallik moda dizayner manikyur sartarashxona tasvir keyin biron bir mahsulotni yaratishda misol uchun zavodlarda fabrikalarda ishlashlari mumkin bunday insonlar обязательно qo'llari bilan bir narsani yaratishi mumkinda tikuvchilar hattoki даже uyni yig'ishtiradiganlar borku uyni yig'ishtiradiganlar bular ham sipiradiganlar bularda ham o'sha uchinchi energiyalar rivojlanishi mumkinda kuchli mana shu sohalarda rivojlanib kelish mumkin no, ну обязательно ovqatlanishda ham biznesida ham restoran biznesida ham shu ovqatlarni to'g'ri bir biriga mos kelib yaratish har xil yangi retseptlarni yaratish stollarni go'zal qilib yaratish keyin organizatorlik mana bu to'y hashamatli nimalarni organizator qilishda ham mana shu uch raqami holatlari juda kuchli insonlarni topasizlarda bu statistika bo'yicha o'n ikkinchi сloda bularda shu psixologiya ezoterika sohasida rivojlanadigan ko'pli ko'pincha kup, diniy ulamolar diniy ustozlar ruhiy ustozlarni ham mana shu raqamda tug'ilgan insonlarni topishingiz mumkin вот eshitilyaptimi запись larim savollar bo'lsa savol beringlar hozir assalomu alaykum opa eshitilyapti katta rahmat ha rahmat savolingiz bo'lsa savollar beringlar mana shu energiya bo'yicha yupiter sayyorasi bo'yicha bemalol farhod savolingiz bormi shu savollaringiz bo'lsa opa bir jiyanim uchinchi dekabr ikki ming birinchi yilda tug'ilgandaha bu uchib yani ketyaptimi yani yoi man adashyapman şey ha to'g'ri to'g'ri juda to'g'ri to'g'ri farhod uchinchi Uç, energiya uchinchi o'n ikkinchi dekabr dediz ikki ming birinchi yil qarang bunda Aha. mana shu jiyaningizda juda kuchli yupiter sayyorasi hayot davomida juda kuchli uni nazorat qiladi uchinchi число bu yuz foiz yupiter bu xuddi qiroldek o'zini tutadida hammanlarni boshqarishi mumkin bu farzand onasiga juda kuchli bog'langan bo'lishi mumkin bog'lanadi ham juda kuchli onasi bu uchun katta bir idealda juda kuchli nima bog'liqlik bor onasini aytganini qilib onasiga yordam berib nima seza olish qobiliyati juda kuchli mana shu boladada umumiy qilib aytyapman chunki bunda energiyasi kuchli rivojlanganda nimasida hayot kartasida keyin bu uh, ko'proq lavozimlarni uh, yoshligidan uh, hayvonlarni parvarish qiladimi bu jiyaningiz shunaqa yeah. mm -hmm. hayvonlarni обязательно parvarish qilish kerak keyin go'zallik yaratish kerak xonasida ham hamisha go'zallik kiyimida ham go'zallik uh, bir aytyapmanm qiroldek shunday qarang qiroldek o'zini tutadi atrofini ham shunday uh, go'zallik bilan yaratishga harakat qiladida bu bola тем более unda yuz foiz mana bu uchinchi число tug'ilgan yuz foiz energiya kuchli rivojlanganda bularda и qizlar jamiyatida ko'proq bo'ladida <laughs> qizlarga ko'proq uh, ular bilan munosabatda bo'ladi o'zi qiz bola atrofida ham qiz jayn bo'lsa atrofida ham ko'proq qizlar bo'ladida ular bilan ko'proq muloqotda bo'ladi lekin kelajakda agarda bu turmush o'rtoq izlaganda ham ko'proq mavqei baland erkak kishini qidiradi mavqei baland puli bor moddiylik yaxshi rivojlangan va ruhiy yaxshi rivojlangan insonlarga ko'proq talpinadi kelajakdada lekin juda sezgir nima deydi agarda kimdir so'kib yuborsa kimdir qattiq gapirsa mana shu qizga qattiq gapirish mumkin emas hamma narsani yumshoqlik bilan hamisha yumshoq gapiringlar yumshoq harakat qilinglar agar so'kib yuborsanglar qattiq gapiriorsaa yopilib qoladida energiyasi o'zi ham yopilib ranjib ketadi xafagarchilik oshib ketadi shunga e'tibor bering вот и albatta hozirdan уже ilm ilmga qanday chanqoqligi maktabda o'qishi qiziqish kucli o'qishga harakat qilaman chunki albatta hayoti davomida ruhiy ustoz bo'lishi kerak ayol kishi ruhiy ustoz bo'lsin birinchi bu onalari keyin agar opalari bo'lsa keyin maktabda ayol kishi ustozlar keyin kelajakda ruhiy ustoz shunga agar intilishni kuchaytirib yuborsangiz juda yaxshi bo'ladida bularga ustoz kerak juda katta ilm sizlarga ham ilm tarqatishi mumkinda mana bu jiyaningiz тем более mana ikki minginchi yildan boshlab tug'ilgan farzandlar bir ming to'qqizinchi yildan boshlab tug'ilgan insonlarga nisbatan juda katta farq qilishadi ko'p ota onalar bir ming to'qqiz bir ming to'qqiz yuz to'qson sakkiz вообще to'qqizuinchi yildan tug'ilgan insonlarni ota onasi bilan ikki minginchi yilda tug'ilgan farzandlarni orasida munosabat chuqur kelishmovchiliklar ko'pda chunki energiyalar har xil o'n to'qqiz bu boshqa energiya ha ikkita noli bor qarang o'n to'qqiz bu boshqa energiya yigirma bu boshqa o'n to'qqiz mana o'n to'qqizinchi bir ming to'qqizchii yildan boshlab tug'ilgan butun insoniyatda bularda kuchli energiya mavqe status uh, obro' e'tibor karyera kuchli rivojlanadi mana bu bizani bizani bir uh, ming to'qqizinchi yilda tug'ilganlar yigirma ya'ni ikki minginchi yildan boshlab tug'ilgan insonlarda yigirma raqami kuchlida bularda asosan uh, qadriyatlar yangi qadriyatlar oilaga bo'lgan bog'liqlik uh, yangi to'g'ri qadriyatlar avlodni hurmat qilish ko'proq mana bu hunarmandchilik ya'ni kasbemas karyera ularga umuman kerak bo'lmaydi bu, bu bolalar bu farzandlar karyeraga intilishmaydi bular ko'proq qo'li bilan bir narsani qilishga yoki ya'ni qo'li bilan deganim kompyuter orqali texnologiyalar orqali yangi texnologiyalarni yaratib ko'proq mana shu kasb egalariga ko'proq intilishadi dizaynerlik ko'proq mana shunaqa a bizani bu avlodlar bular karyera biza uchun mavqe balandda bizga mavqe kerak karyera kerak bizni nimamizni nima nima rivojlanish kerak bo'lgan a bularga bo bu narsa kerak bo'lmaydi поэтому bu farzandlardan sizlar talab qilmanglar karyera bo'yicha rivojlanishiga bular umuman boshqa yo'nalishda rivojlanishadida o'sha no, uh -huh. yangi asr yangi asr bolalari bularda konsultatsiyada man aytib o'tamanda ota onalar juda e'tiborlik bilan bu farzandlarga e'tibor qilishi kerakda tarbiy gen... tarbiyalaganda ham chunki ozgina bir bosim o'tkazib yuborishsa bo'ldi bu bola yopiladida и boshqa nima deydi g'aflat gunalarga ham tushib qolishi mumkinda juda kuchli tushib qolishi mumkin chunki ko'p bolalarda depressiya a, ko'p moyilliklar juda kuchli rian suyanchi kamroqda bularda bizda misol uchun mana to'qqiz bor raqam уже все bizda bor logika bor bizani davridagi mana rivojlangan insonlarda biza hamma narsani логический talqin qilishimiz mumkin a bu bolalarda unaqa emas bularda intuitsiya kuchli rivojlangan bular sezgirlik ular olamni boshqacha sezishadi biz bular biz uchun ustoz bo'lib kelishgan shuning uchun e'tiborlik bilan qarash kerakda shu farzandlarga ikki mingnchi yildan boshlab tug'ilgan insonlarga

birinchi hayot yarmida sakkiz raqami ta'sir qiladi saturn ikkinchi yarmida уже o'zini mitotsikli bor bunda уже yupiter planetasi ta'sir qiladi тем более bu onasiga juda kuchli bog'langan bu farzand mart oyida tug'ilgan farzandlar qiz bolami o'g'il bolami bular onasiga qarshilik qilishi mumkinda onasiga qarshi javob qaytarishi mumkin onasini quloq solmasligi mumkin minusda keyin onasi berayotgan tarbiyani teskarisini qilishi mumkin то есть onasi qilgan gunohi bu takrorlash kerak emasda и обязательно ilmga bo'lgan nimasini oshiringlar ilmga и mustaqil qancha tezroq mustaqil bo'lsa даже o'n yoshidan уже mustaqil bo'lishi kerakda mana bu farzand qancha tezlik bilan mustaqil bo'lsa shuncha hayoti yaxshi bo'ladi agar mustaqil rivojlanib qolmasa bu bog'lanib qoladida o'zini hayotini ham turmush qurishda ham qiynalib qolishi mumkin shunaqa erkaklar bor qirq qirq besh yoshda ham uylanmagan chunki bog'lanib qolgan даже uylanganda ham yoki uylanganda ham постоянно onasini qobig'idan chiqmaydida o'zini nimasi yo'q o'zini fikri yo'q o'zini mas'uliyati yo'q faqat onasi nima desa shuni qiladida bu уже minusda me'yori chiqarish kerakda chunki mustaqillikni rivojlantirish kerak mana shu bolalarda <tüks> mana bu sakkiz nol uch yigirma bir bu уже o'n yetti yoshida qarang o'n yetti yoshidan nodira mana shu farzandda uje uchinchi energiya rivojlanishni boshlaydi chunki o'n yetti yoshida bu уже o'smirlik davri boshlanadi bunda bizada ko'plarda qirq yoshdan keyin ko'plarda o'ttiz olti yoshdan keyin birinchi metosikl tugaydida ammo bu ikki minginchi yilda tug'ilganlarda juda qisqa ularni vazifalari ham juda qisqa tez bo'ladi ulardan kutib o'tirmanglar ular hattoki u je o'n yoshda biznesmen bo'lishi mumkin siz misol uchun qirq yoshda endi biznesmenlik bo'lib darajasini rivojlantirsangiz ikki minginchi yildan tug'ilganlar bular уже o'n yoshda bir xillar o'n ikki yoshda уjе katta lavozimlarni egallab ketishadi chunki ularni metosikli qisqa bo'ladida uni o'sha individual konsultatsiyalarda albatta aytib okay. o'taman e'tibor berishni ko'p kasal bo'ladi energiyasi ko'p bir joyda turmaydi ko'p kasal bo'lishi nodira bu sakkizinchi saturn bilan bog'liq chunki saturn aytdimku yuz foiz unga hozir birinchi yoshligida saturn ta'sir qiladi kasalliklar cheklovlar yo'qotishlar mana shu ta'sir qilishi evaziga mana shunday de yoshligidan bo'ladida buni to'g'ri rivojlantirish yo'llari borda uni to'g'ri qaratishimiz kerak agar to'g'ri rivojlantirsangiz o'sha saturn energiyasini hamda keyin ma'lum bir o'zini energiyasi bor uni уже aytamanda konsultatsiyada unda уже to'g'ri bemalol nima qilishingiz mumkin mumkinda hayot davomida farzandingizni kamroq kasal bo'lishiga yordam berishingiz mumkin а Atak yoshligidan da ko'p kasal bo'lishi yo'qotishlari bor lekin uni oldin olish yo'llari bor borda uni yo'llarini ham aytib o'tiladi o'sha nimalardan.

Uh, osmondan juda katta energiya keladida bularda farishtalar bilan bog'liq juda kuchli rivojlanadi bular uh, teskariroq aytyapmanu bularni seza olish qobiliyati g'oyalari umuman boshqa insonlarga o'xshamaydi bular juda sezgir поэтому sizlar albatta o'sha um, ezoterika sohasida psixologiya sohasida o'zilarni noyob uh, g'oyalarinni bemalol rivojlantirishga harakat qilinglar va hamisha xizmatda bo'lasizlar ota onangizga xizmatda aka uka qarindoshlaringizga xizmatda qo'ligiz deb hamisha ko'ksida shu dekabrda tug'ilgan oylar lekin nimanglar nima deydi sizlarga bir osmondan koinotdan juda bir boshqacha energiyalar keladida qo'rqmanglar o'sha energiyani namoyon qilishda bemalol insonlarga tarqatishdan qo'rqmanglar bu sizlarni vazifanglar sizlarni missiyanglar bu xizmat xizmat qilish lekin o'z vaqtida yo'q deyishni ham o'rganishinglar kerak birinchi bo'lib o'zinglarga nisbatan shartsiz muhabbat va atrofdagilarga nisbatan shartsiz muhabbatni sizlar namoyon qilishinglar kerakda bu sizlarda kuchli rivojlangan sizlar butun dunyoga yordam berishga intilasizlar talpinasizlar birinchi bo'lib tabiat ona tabiat hayvon dunyosi обязательно yoshligingizdan hayvonlar bilan bo'lgan munosabat bo'lishi kerak parvarish qilish kerakda hayvon mushukmi kuchukmi krolikmi quyonchami обязательно kimdir bo'lishi kerakda shundagina sizlarda mana shu energiya plyusga chiqadi agarda parvarish qilishni o'rganmasanglar sizlarda kuchli qurbonlik darajasi rivojlanishi mumkinda o'ta qurbonlik o'ta qurbonlik deydi o'ziz kasal bo'lishingiz mumkin lekin borib yordam berasiz boshqaga o'sha o'ta qurbonlikda ham me'yorni esinglardan chiqarmanglar chunki o'zingiz kasal bo'lib turgan paytda boshqaga yordam bersangiz o'zizni kasalligini unga nima qilib yuborishingiz mumkinda paytim aytadiku uchta juftlik ya'ni tanangiz jismoniy tanangiz sog'lom bo'lishi kerak aqlingiz sog'lom fikr sog'lom ilm va qalbingiz qalban shartsiz muhabbat shartsiz xizmat o'sha agar bir butunlikda bo'lsa shundagina sizda o'sha yordam berish missionerlik o'sha служитель missiyasi juda kuchli rivojlanadida numeraologi tarafdan yupiter ko'rinmasdi lekin yupiter ta'sirini ko'proq bo'layotgani qandoy bilinadi boshqa odamlarda rahmat savolingiz uchun asiya numerologik tomondan ko'rinmasligi mumkin to'g'ri aytdingiz lekin astrologiyada astrologik kartada har bitta insonda yupiter planetasi bor ma'lum bir darajada kimdirdir dara? yoshlik darajasida rivojlanadi dara? kimdirdir o'smirlik kimdidir yoshi ulug' insonlar buni astrologik kartada ko'rib man sizga aytib berishim mumkin o'sha agar o'zingizni uh, kartangizni jo'natib yuborsangiz misol uchun uh, konsultatsiyaga kelganimizda aytib berishim mumkin misol uchun sizda hozir yupiter kelyaptimi yoki boshqa planetami o'shanga qarab uh, to'g'ri yondoshish h m rivojlanishingiz mumkinda savolingiz juda yam yaxshi rahmat А вот Юпитер Торус нема мало мод вердом ку моми уште уште нема гуна да изгулик, ја не сатва гуна сте. Ехтрос страст гунасе, бустеле да, g'aflat gunasi bu невежество mana shu gunalarni shunday eshitib bir talqin qiling agar hayotingizda sizda ezgulik rivojlanayotgan bo'lsa bu juda judayam yaxshi shunga ko'proq e'tibor bering agarda g'aflat gunasida bo'lib qolgan bo'lsangiz uni ezgulikka chiqarishga tavsiya o'sha har payshanba kuni ko'proq zikr qilish kerak mantra o'qish kerak qancha ko'p ruhiy ustozlarni atrofida yursangiz yoshligingizda misol uchun vegetrianizm hayotini olib borsangiz уже sizda уже ko'proq ehtiroz va ezgulikka yo'nalish ko'proq bo'ladida agarda yoshlikdan i go'shtlarni yeb haz nima qilib nima qilsangiz unda sizda g'aflat gunasi ko'proq rivojlanadida bu ham boshqa energiyani rivojlanishiga olib keladi 16 12 2001 yilda ta'sir qiladi ha albatta gulnoza mana 16 oltinchi числоda tug'ilganlarda boshqa energiya 12 oyda ya'ni dekabr oyida tug'ilganga ham juda kuchli energiya ta'sir qiladi bu farzandingizga обязательно hayvonlarni yoshlikdan parvarish qilishni o'rgating O'ldirish emas parvarish qilishni um, oxirida ham да ikki ming birinchi yilda ham oxirida ham shu yupiter planetasi ta'sir qiladi juda to'g'ri chunki qo'shganingizda uch raqami chiqadi bu ikkinchi yarmidan umrini oxirigacha oh ko'proq yupiterni boshqaruvida bo'ladida juda to'g'ri Ha, o'zizni yilingiz ha yaxshi тем более ikki yilda tug'ilgansiz Sizning yilingiz ham dekabr yoshligingizdan hayvonlarni boqqanmisiz shu hayvonlarni parvarish qilishni o'rganing buzmangda siz ko'proq yoshligingizda mana konstruktorlik yasash mana bu lego mana shu yasashni nima nima deydi qancha ko'proq diniy ulg'aysangiz qurishingiz kerakda quruvchilik uyda ham bir misol uchun mushugingiz uchun yoki kuchugingiz uchun biron bir uy quring yoki birinchi bo'lib chumchuqlar uchun uy yasang qurishingiz kerak обязательно quruvchilik darajasini olib borishingiz <laughs> kerak buzmang o'yinchoqlarni buzmang hammasini imennо yaratishingiz kerakda qurishingiz kerak shundagina kelajakda siz yuqori darajali <laughs> ruhiy quruvchi ustoz bo'la olasizda mana shunga intilishingiz kerak вот uh, qalbingizda uh, xafa bo'lmang agar kimdir sizni so'kib qo'ysa dilingizni ranjitsa xafa bo'lmang bu insonlardan ularga yordam bering ularga наоборот ko'nglini topishlariga um, kechirimlilik bo'lishlariga siz yordam berishingiz kerakda va ota onangizga nisbatan xizmat qurbonlik hamisha xizmatni siz ko'rsatishingiz kerak ota onangiz uchun siz kuchli psixolog bo'lishingiz kerakda ko'proq yoshi ulug' insonlar bilan munosabatda bo'lasiz atrofingizda endi qarilar bo'lishi mumkin kasal qarilar bo'lishi mumkin ularni parvarish qilishni o'rganing tashlab ketmang hech qachon hayotingiz davomida hamisha parvarish qilib yordam berib ularni ilmini olib hamisha yordam berishingiz kerakda karmaz juda nima chuqur gulnoza kar ozgina og'irroq lekin uni to'g'irlash yo'llari bor hozirdan shuni unga уже nima qilishingiz kerakda e'tiboringizni nazoratingizni qaratishingiz kerak то что же qalblar jamoasiga tushganingiz bu sizni yetti pushta avlodingizdan sizga sovg'a ollohdan sizga sovg'a bu уже sizni ozgina to'g'ri yo'nalishga rivojlanishingizga turtki bo'ladi chunki ikki ming birinchi yilda tug'ilgansiz sizlarda o'sha bog'lanish borda intuitiv seza olasizlar o'sha sezishiglar uchun tayanchni kuchaytirishimiz kerak chunki sizlarda tayanch ustroqda o'sha intuitiv sezasizlar lekin fundament ustroq k bir ming to'qqizinchilarda fundament kuchli intuitsiya inçim, uncha muncha emas поэтому o'shuning uchun ham sizlar kelgansizlar bizlarga yordam berish uchun a biza sizlarga tayanch berishimiz kerakda o'sha tayanch mana shu yerdan yaratiladi birinchi bo'lib oiladan agar oilada topolmasangiz ruhiy yuksalishni unda o'sha ruhiy ustoz topishingiz kerak albatta hayotingiz davomida jamoasiga kelganingizdan bema beg'oyat xursandman o'n sakkiz nol to'qqiz bir <laughs> ming <laughs> to'qqiz yuz sakson birinchi yil yupiterni ta'siri bormi astrologik shahnoza yupiterni ta'siri bor albatta numerologik yo'q astrologik bor ha numerologik sizda boshqa planetalar ta'siri sizda ko'proq mars planetasi kuchli ta'sir qiladida o'n sakkiz тем более nol to'qqiz тем более yilingiz ham o'sha mars planetasi bilan bog'liq hammasi sizda mars bilan bog'liq yana mars planetasi to'g'risida hali o'qiyman nasib qilsa o'shanda ko'proq o'zingizni ko'proq bilib olasizda uh -huh. yaxshi savolingiz bo'lsa yozaveringlar agar nima bo'lsa hare krishna hare krishna xurshida hare krishna yaxshimisiz rahmat rahmat yaxshi savolim bor edi ayting savol lekin umumiy mana har bir chislo oy yil boru har biri har xil har xil sayyoralarda to'g'ri lekin mana farzandda o'zlarimizda ham tarbiyada olti yoshigacha podshoday o'n olti yoshigacha soldatdaykyin do'stday bo'l <laughs> deyishadi do bu sayyoralarga bog'liqmi hamma farzandni shunaqa qarasa bo'ladimi yo no, bu masalan число qarab bunda bunaqa o'zi uh -huh. aslida birinchi ta'sir qiladigan число bo'ladimi oy bo'ladimi yok yildagi sayyoralar bo'ladimi aha rahmat savolingiz so, juda yam chuqur ha, bu haqiqatdan ham hammaga kerakli bo'lgan savol so, haqiqatdan ham bizani mana muqaddas kitoblarimizda aytishadi farzand tug'ilganda birinchi bo'lib to'g'ri aytdingiz olti emas yetti yoshgacha uni podshohday nima uchun shunaqa deyishadi chunki bu to'g'ri aytganingizdek ma'lum bir planetalar bilan bog'liqligi borda buni ko'proq mana shu yupiter planetasi bilan bog'lashadi bular umumiy qilib aytishadida shaxsan bitta shaxs uchun emas umumiy qilib bizga shu ilmlarni berishgan umumiylikda nima uchun podshoh qilib farzandlarni to'g'ri tarbiyalash kerak deb aytishadi chunki yetti yoshgacha hali tug'ilgan farzandni karmasi bilan ya'ni o'tmish hayoti bilan bog'liqlik nimasi juda kuchli ular hali soft hali o'tmish hayotini juda chuqurroq anglaydida o'tmish hayotidan ko'p ko'proq harakatlarni qilishga boshlaydi o'zini xarakterida shuni ifoda qiladi gohida shunday mana tug'ilishi mumkin uchinchis tug'ildi energiya bo'yicha planetar bo'yicha energiya bo'yicha yumshoq kengaygan semizgina bo'lishi mumkinda farzand lekin karmasi bo'yicha taqdiri bo'yicha aytyapmanda karmasi bo'yicha lekin bir qanaqadir buzg'unchilikka nisbatan moyilligi ko'proqda hayvonlarni o'ldiradimi o'ldiradimiye borib bir qanaqadir akasi ukasi bo'lsa ularga nisbatan nima deydi kuch o'tkizishi mumkin yig'latishi mumkin ota onasini gapiga quloq solmasligi mumkin biz hayron bo'lamiz nima uchun bu farzand unaqa bizada oilada hammamiz ruhiy yuksalgan bo'lsak farzandim nimaga unaqa deb hayron bo'lamizda tushunmovchilik boshlanadi bu degani o'sha aytyapman yetti yoshgacha hali sofda o'sha o'tmishni um, nimasi tajribasi orttirilgan uh, tajribasi o'sha tajribasi hali yopilmaganda bu hayotida o'shani bajarishga harakat qiladida o'shani namoyon qiladi o'shaning uchun ham agarda siz ilm izlab o'sha to'g'ri aytganingizdek har bitta insonni o'zini shaxsan unga kuchli ta'sir qiladigan planetar uh, nimasi borda mana um, birinchi bo'lib insonni viзитный kartochkasi numerologik bu buni tug'ilgan sanasi любой inson bilan kontaktga kirganda birinchi bo'lib uni sanasidagi uni planetasi kuchli ta'sir qiladida misol uchun mana bugun uchinchi sloda bo'lsa yupiter planetasi mana uchinchi slod tug'ilgan insonlar o'n ikkinchi числoda o'n ikkinchi chisloda yuz foizmasda planeta chunki mana uchinchi cчисlоda mana birinchi hislodan to'qqizinchi chisloga tug'ilgan insonlarda to'qqizta planeta yuz foiz ta'sir qiladi bularni xarakteri ham yuz foiz kuchli rivojlanadi a уже o'n ikki o'n o'n birdan boshlab o'n bir o'n ikki o'n uch o'n to'rt bularda уже boshqa bir planeta mana qirq foizi yupiter bo'ladi o'n ikkinchi islo tug'ilgandada qirq foizi misol uchun sakson foizi yupiter bo'lsa yigirma foizi uran planetasi ya'ni uranni biza boshqa bir aytganda bu западныy nimalarni qo'shganda uran а так bu bunga boshqa planeta ta'sir qiladi bu planetasi quyosh planetasi bilan ham bog'liqligi borda chunki alohida bir bu quyosh ikki bu oy alohida ko'riladigan bo'lsa lekin umumiylikda umumiylik targ'ibotida bu yupiter planetasi deb tavsiflanadi lekin o'n ikkinchi tug'ilgan insonlar bilan uchinchi tug'ilgan insonlarni farqi katta uchinchi sloarda yuz foiz yupiterni nazoratini ko'rishimiz mumkin a o'n ikida bunday emas unda boshqacharoq ularda boshqa planeta yigirma birinchi sanada tug'ilgan insonlarda yupiterdan uh, tashqari bularda karmicheskiy yana boshqa planeta yani ham ta'sir qiladida chunki sonlarni ham nimasi karmicheskiy sonlarda tug'ilgan insonlar uh, karmi karmi bor karmicheskiy sonda tug'ilmagan insonlar bor misol uchun agar birinchi slovdan to'qqizinchi slovgacha qaraydigan insonlarni ko'rsak bularda karmicheskiy tug'ilmagan ya'ni bularga karmasi o'tmishda bular o'z vazifasini olloh tomonidan yuklatilgan vazifasini yuz foiz bajarishgan lekin ozgina кармическiy xatolarga yo'l qo'yishgan bu hayotlarda bular yuz foizroq bu hayotida to'g'riroq hayot kechirishga harakat qilishadi bular tezroq o'zini maqsadiga yuz foiz ko'ra oladida

uni ham nimasi bor o'sha alohida o'sha konsultatsiyalarda aytib o'tamanda inson bilishi uchun misol uchun mana yigirma oltinchio tug'ilgan inson bilan sakkizinchi sloda tug'ilgan insonni hayotida vazifalari har xilroq kechadida sakkizinchi sloda tug'ilganda faqat saturn vazifasini bajaradi yigirma olti tug'ilganlar bular saturndan tashqari yana boshqa planetani vazifasini ham bajarish kerakda bular yoshligidan ikkita vazifasini bab baravar bajarib kelish kerak поэтому og'irligi ham kuchroq ketadida bularda sakkizga nisbatan xuddi shunday siz aytganingizdek savolingizda ham savolingizda to'g'ri umumiy qilib aytganda bu to'g'ri muqaddas kitoblarda aytilgandi yoshlikdan farzandimizni podshoh keyin do'st oxirida уже как бы ustozlik uh, darajasida rivojlanishimiz kerak nima uchun o'zbekiston millatida farzand tug'ilganda sizlashadi misol uchun sizlashish ham kengayishda işte, bu ko'plikda ko'plikda degani shu yupiter planetasi bilan bog'lab yuborishadida ko'plikda vaholanki shaxs sifatida qarashimiz kerakda mana bu misol uchun mana sizni tug'ilgan sanangiz bilan sizni farzandingizni sanasi har xil bo'lishi mumkin agarda muloqotga kirganingizda siz o'zingizni programmangizni farzandingizga yuklatsangiz ko'pincha shunaqa qilishadi ota onalar ko'pincha nazorat qilib o'zingizni farzan planetagizdagi o'sha Ə, bilan farzandingizni planetangizni bilmagandan turib muloqotga ki kirishsangiz kelishmovchiliklar paydo bo'ladi janjallar paydo bo'ladi xafagarchiliklar paydo bo'ladi bir birini ə, bir biriga nisbatan nafrat paydo bo'ladida chunki bilmaymizku даже er xotin munosabatida ham misol uchun turmushga chiqdingiz yoki uylandingiz boshida turmushdan oldin boshqa energiyalar ishlaydi hayot davomida turmushga chiqqaningizdan keyin zagsdan o'tganingizdan keyin data lar yoziladiku sonlar bular ham уже кosmichески ta'sir qiladi уже juftlashganda ham ikkita ikkita inson juftlagandan keyin уже uyda ham boshqa energiyalar ishlashga boshlaydi boshida misol uchun ko'plar keladi konsultatsiyalarni o'tkazganimda misol uchun er xotin munosabatini kartalari ko'riladida u yerda ham boshida deydi erim shunaqa yaxshi vafotdor sovg'alar qilgan restoranlarga gə olib borgande turmushga chiqqanimdan ki, keyin bir qanaqadir vahshiy bo'lib qoldi qoldida kamila nimaga hamisha so'kinadi bir <laughs> qanaqadir <laughs> umuman sovg'a ham qilmaydi nafrat kuchli chunki energiyalar <laughs> o'zgardida o'sha energiyalarni to'g'ri ishlatish yo'llari ham borda <laughs> o'sha to'g'ri ishlatish yo'llarini o'sha man individual konsultatsiyada to'liq bayon aytib o'taman oilani qanday saqlab qolish kerak qanday qilib yaqin insoningizni boricha bilishingiz uchunda hozir mana leksiyalar o'tkazyapmizku jigatish ustozimiz yordami bilan shu planetalarni to'g'risida ozgina sizlarga umumiy qilib ma'lumot beryapmanda ozgina hech bo'lmasa sizlarda umumiylik bo'lsin misol uchun mana siz birinchi stol tug'ilgan bo'lsangiz uchinchi stol tug'ilgan inson bilan kontaktga kirganingizda bir bir biringlarni nima deydi kelishmovchilik paydo bo'ladida chunki siz quyosh planetasi a bu yupiter planetasi agarda bular tarixda tarix borda o'zini tarixi bor agar do'st bo'lmasa quyosh bilan yupiter planetasi постоянно bir munosabatida urush janjal urush janjal o'sha urush janjalni plus tomonga chiqarish uchun alohida ma'lum bir tavsiyalar beriladida o'sha tavsiyalarni qilganingizdan keyin hayotingiz umuman o'zgaradida обязательно mas'uliyatni olib o'z uz ustimizda ishlashimiz kerak biz dunyoga hamma qatori qaramasligimiz kerakda hamma energiyalar har xil lekin o'zgacha go'zalligi borda bir birimizdan shunday ustozlik har bitta inson ustozku hayotimizda o'rganishimiz kerak chunki baribir chambarchas bog'liqmizda misol uchun sizni atrofingizda ko'proq sizni soningiz bilan tug'ilgan insonlar ko'proq bo'ladi sizni energiyangiz bilan tug'ilgan insonlar ko'proq bo'ladi agar mana qalblar jamoasida tug'ilgan har bitta insonni mana shu yerda qancha inson bo'lsa saksontami yuztami hammanglarni bir bitta qilib olib jamlab ko'rsam bizda hammamizda umumiy bitta energiya bor o'shaning uchun ham biza mana shu qalblar jamoasiga yig'ildik tushunyapsizmi o'z o'zidan bo'lmaydida uyda ham farzandlaringiz tug'ilganda ham qarindosh urug'larda ham bir biri bilan chuqur bog'lanish borda ma'lum bir energiyalar ko'rinadi bu o'sha nima deydi bekor aytdim inson bekor bir birini uchratmaydi degan narsa ham bor taqdirda rahmat bemalol siz aytyapsizku birdan to'qqizgacha bo'lsa sayyoralari aniq bo'ladi yuz foizroq ko'proq ta'sir qiladi ha masalan mani farzandim birinchi числоdan lekin man an o'n yigirma o'ttizlar qanaqa bo'ladi ularda mana qarang misol uchun sizda uchinchi sayyora bor ya'ni yupiter sayyorasi bor numerologik tomondan man sizga numerologik tomondan aytadigan bo'lsam sizda saturn sayyorasi ham kuchli rivojlanadi birinchi hayotingiz davrida поэтому sizda ko'p yo'qotishlar -ko sizga nisbatan nima deydi zulm o'tkazishlari har xil kasalliklar chegaralovlar siz ham o'tasizda bundan chunki bu нумерологический aytyapman sizga астрологически sizda yuпиter planetasidan tashqari ya'ni yuz foiz yuпитer yuz foiz ta'sir qilmaydi sizda sizda misol uchun oltmish foiz yupiter planetasi qolgan planetasi qolgan qirq foizi boshqa planeta ta'sir qiladida numerologik sizga saturn planetasi ta'sir qiladi shuning uchun hayotingiz agar saturnni planetasini eshitgan bo'lsangiz o'zingizni o'sha yerda topishingiz mumkin yoshligingizni o'sha yerda topishingiz mumkinda bir tahlil qilingda solishtiring mana bugun yupiterni eshitdingiz va saturnni eshitdingiz hayotingizni bir solishtiring qaysi ko'proq sizga o'sha yoshlikda kuchli nima qilgan chunki numerologik man sizga aytolayman ko'proq sizga yoshligingizdan saturn planetasi kuchliroq ta'sir qiladida uni vazifalari yuklatilgan sizga lekin imperatritsa holati qirolicha holati ham sizda bor siz go'zallikni yaxshi ko'rasiz atrofingizda moddiylikka bog'lanish bo'lishi mumkin qattiq talpinish shunga shu yo'nalishda bo'lishi mumkin i ba baravarida diniy ulg'ayishga ham bo'lgan intilish kuchli bo'lishi mumkinda o'shani siz o'ziz tahlilini ko'rishingiz mumkin juda go'zalda bu aytyapman buni oddiy bitta sanani ichida уже ko'p narsani ko'rsa bo'ladi nol bo'lgani uchun sanangizda sizda yo'qotishlar ko'proq bo'lishi mumkinda misol uchun uchda nol yo'qku boshida nol bor lekin u nolga ham biz nazarga olamiz chunki numerologiyada har bitta sonni o'zini vazifasi bor buni tashlash mumkin emasda chunki ularni hisob kitob o'tkazganda matematicheskiy hisob formula orqali hisob kitob qilinganda har bitta sonni o'zini nimasi bor energiyasi borda nol bu borliq nol это noda nol это borliq yo'qotish kirib ketishingiz mumkin borliq bilan bir butun bo'lishingiz ham mumkinda shunda ib qaratiladida bu energiyada rahmat katta bemalol o'g'lingiz mana birinchi tug'ilgan unga yuz foiz quyosh quyoshdek bu charaqlash kerakda plyusda bu quyoshdek sizlarni ilitish kerak minusda sizlarni kuydirib yuboradi bosim o'tkazib yuborishi mumkin kuydirib uborish mumkin uni keyin mana shu quyosh planetasi to'g'risida ma'lumot berganda aytaman chuqurroq qilib rahmat bemalol gulnoza yozibdilar karmagiz chuqur dedingiz nima degani bu karma karmaz chuqur deganim bu sizni tug'ilgan soningizda уже ma'lum bir sonalarda karmicheskiy sonlar borda buni h karmani o'sha konsultatsiya qilganimda уже batafsil ayt olamanda hozir umumiy leksiyada ayt olmayman chunki bu shaxsan sizni karmangiz bilan bog'liq bo'lgan narsalarda karma degani bu o'tmish hayotimizda biza urug' ekkanmiz o'shani urug'ini hozir mevasini natijasini hozirgi hayotda lazzatini ko'rasiz o'sha lazzatingiz yaxshiroq o'tishi uchun um, ma'lum bir tavsiyalar borda yumshoqroq o'tishi uchun o'sha karmangizni yanada o'tmishda qilgan gunohingizni takrorlamasligingiz uchun sizga man tavsiya beraman buni qilish mumkin emas buni qilish yaxshi deb chunki ko'p insonlar ko'proq mana кармический insonlar to'qson foiz yana o'tmishda hayotida qanaqa kechirgan bo'lsa bu hayotida ham xuddi o'sha xatoliklarni qilishyapti xuddi o'sha fe'l atvorni o'zlarida ko'rsatishyapti xuddi anavi charxpalakda aylanib aylanib aytadiku misol uchun hamisha bitta ovqatni yeganingizdan keyin odatlanib qolasizku yoki tish yuvishni o'rganib olganingizdan keyin odat bo'lib qoladiku xuddi shunday insonlarda ham odat bo'lib qoladida o'zi bilmagan holatda anglamagan holatdada um, bizani vazifamiz iloji bor bo'lsa bu hayotda karmani takrorlamasdan karma qorbog'idan chiqib ketishda işte. o'sha chiqib ketishimiz uchun ham ko'proq biza zikr qilishimiz kerak ko'proq mantralar aytishimiz kerak o'sha gunalar ta'siridan chiqib ketishingizdan oldin hech bo'lmasa o'sha планетарный o'zizni planetangizni bilib olsangiz shundagina undan chiqa olish nimasiga ega bo'lasizda mantralar orqali ruhiy ustozlar orqali chunki gohida mana mana ruhiy ustozlarni o'zi ham tushib qoladi karmaga ular biladi buni lekin polnый butun borlig'ini harakat qilishadi shu zikr orqali chiqib ketishigada qobig'dan lekin mana kimgadir quyosh ta'sir qiladi ob havoni qarang элементарныy issiq sovuq yozda jazirma issiq'da ichim ichki olov oshib ketadi bu o'sha ta'sir osha planetalarni ta'siri gunalarni ta'sirida harakat qilasiz zikr qilasiz lekin baribir inson yuz foiz chegaradan chiqa olmayaptida harakat qilishimiz kerak shunga intilishimiz kerakda hari krishna nol to'qqiz nol besh to'qson sakkiz sizda boshqa energiya bekzod sizda mars energiyasi to'g'risida gapirganimda keyin merkuriy energiyasi to'g'risida gapirganimda o'shanda ko'proq ma'lumot ololasiz sizda bu yerda yupiter uh, energiyasi numerologik uh, soningizda yupiter energiyasi yo'q astrologik bor astrologiya tomonidan hammamizda yupiter planetasi bor lekin ma ma'lum bir muddatda vaqtda namoyon bo'ladi вот agar savolingiz bo'lmasa unda leksiyamizni yakunlaymiz savollar bo'lmasa agar assalomu alaykum vaalaykum assalom mqanaa таk sizni soningiz mana shu to'qqizinchi sloddi yozganizmi nol to'qqiz nol besh to'qson sakkiz sizda ham bor lekin siz taqdir bo'yicha programmangizni o'tmish hayotid yuz foiz bajardingiz lekin karma bo'yicha xatolikka yo'l berdingizda karmaiz bor endi uni alohida aytaman bu yerda hozir karma to'g'risida nima ketmayaptiku leksiya buni alohida nimalarda aytishim mumkin konsultatsiyalarimda а так onangiz bilan bog'liqlikni yaxshi qiling onangiz bilan munosabatingiz juda yaxshi bo'lsin qanchalik onangiz to'g'ri hayot kechirsalar sizni hayotingiz shunchalik osonroq on kechadi onangiz qilgan gunohlarni siz takrorlamang umumiy qilib aytdim sizga hayotingizda juda katta sinovlardan o'tasiz lekin o'sha sinovlardan o'tishingizga ham sizda juda chuqur bilim bor sizda donolik nimasi juda kuchli rivojlangan atrofingizda ko'proq o'sha yosh ulug' insonlar ko'p bo'ladi ularga xizmat qiling yordam bering hamisha ularning atrofida и to'g'ri maslahat berishingiz uchun kelajakda qancha ko'p diniy ilmlarni o'rgansangiz zikr qilsangiz qancha ko'p shuncha yaxshi bo'ladi hammasi и hech qachon ha ayting otatomonlama munosabat a ota tomondan конечно bo'ladi chunki hozir sizda yoshlik davrida mars planetasi ketyaptida yoshlikda aytyapmanku ma'lum planeta bo'ladi ulg'ayganingizdan keyin ona tomondan ketadi chunki ko'proq o'sha besh raqami ona avlodi lekin besh raqami erkak kishilarni energiyasiga ki javob beradida ko'plar e, mayda tug'ilgan insonlarda nafaqat sizda уже statistika bo'yicha ko'plarda hayoti sal og'irroq erkak kishilar bilan bo'lgan munosabatida onasi bilan bo'lgan munosabatida kelajakda turmush qurganida uylanganida lekin bularni plusga chiqarish yo'llari bor buni qilsa bo'ladi bu hammasini aytyapman bizani maqsad ezgulik sari intilish ezgulik sari intilsangiz o'sha minusdagi energiyalaringizni kuydirib yuborib plusga chiqarish yo'llari bor chunki o'zim hayotimdan qilib kelyapman qarindoshlarimga yordam ber, berib keldim ko'ryapmanda hayotida ko'p insonlarni hayotida ko'p o'zgarish kelyaptida agarda bilsangiz qaysi tomonda nima qilish mumkin mumkin emasligini misol uchun siz insonlarni aqlli aqlsiz deb bo'lishingiz umuman mumkin emas agarda insonni siz ko'proq intellektiga qaraysizda um, bekzod ko'proq aqlli insonlarga ko'proq intilasizda intellekti baland bo'lgan insonlar sizga ko'proq yoqadi agar oddiyroq bir inson biron bir narsani gapirib qolsa kulib yuborishingiz mumkin nima shuni ham aqli yetmadimi shunga yoki otangizni hattoki siz aqlsiz deb o'ylashingiz mumkin yoki savodsiz deb o'ylashingiz mumkin qaysi bir payt energiya paytlaridada sizni vaqti vazifangiz siz hammaga dono insonlar qanday qaraydi insonlarga ular hech qachon bo'lmaydi aqlli aqlsiz ular наоборот insonlarni boricha qabul qilishni o'rganadi и bosim o'tkazmang zulm sizda bosib yuborishingiz mumkinda o'sha minusda energiyangiz kibringiz baland kibringiz baland bo'lib ketishi mumkin kibrni boshingizni eging boshingizni eging ta'zim qiling shundagina sizda ko'p juda ko'p ilmlar ochiladida ruhiy ilmlar juda kuchli ochilishga boshlaydi chunki siz ko'p narsani bilasiz o'quvchi bo'lib kelganingizda ham ma'lum bir ustozga ustozingizni tan olmasligingiz mumkinda ustozingizdan ustunlik qilib yuborishingiz mumkin man bu bilimlarni bilaman man undan ham yaxshi bilaman deb ustozingizni xatolar qidirishingiz mumkin bu minusdada и kritika qilishingiz mumkin kritika bu qoralash qoralash minusda bui bu fe'l atvorlarnidan voz kechishingiz kerakda uning uchun kibr bilan ishlash kerak agar kibringizni o'z joyiga qo'yib soxta kibrdan butunlay tarqalsangiz shundagina sizda juda chuqur nima atrofingizda yaman sizga sizga o'quvchilar keladi o'quvchilar kelishga boshlaydi bu sizni vazifangiz biz sizni oldingizga kelib sizdan maslahat olishimiz kerak dono chuqur maslahat maslahatingizda ham to'g'ri maslahat bo'lishi kerak lekin dangasalik qilmang dangasalik bu sizni minus tomonlaringizdan biri и hamisha ilmga chanqovsizda и kam deb o'ylaysiz anai ochko'zlik ochko'zlik o'sha och ostida ishlashingiz kerak o'sha aytyapman agar ha individual konsultatsiyada ko'rsangiz ko'rishingiz mumkinda qayerda qayeda nimada xato qilayotganingiz qayerni plyusga chiqarish chunki nima uchun bizga ilm beriladi o'z ustimizda ishlashni oshirishimiz uchun biz faqat, yeb, Cap, qaldarıp, bu yerga faqat ovqat yeb faqat farzand qoldirib yoki faqat maishat qilish uchun kelmaymiz bu hayotga biz ilm o'rganib ruhiy yuksalishimiz uchun poklanishimiz uchun yanada toza hayot kechirishimiz uchun kelamizda aslida qolganlari bu bir nima deydi de, ma'lum bir kerakdigan bo'lgan vazifa avlod qoldirish tarbiya berish moddiylikka nima qilish mavqega intilish lekin asl negizi ruhiy tozalanishimiz uchun kelamizda bu o'sha o'tmishdagi xatolarimizni tozalab tezroq o'sha borliq bilan birlashishimiz kerakda habiba nol to'qqiz nol sakkiz sizda ham mana sizda boshida mars planetasi aa rahmat bekzod so, savolingiz bo'lmasa uzr <laughs> habiba pastda yozib yuboribdilarda sizda ham habiba mana bekzoddek kibr ustida ishlanglar kibriylarni nima tushiringlar tazim qancha ko'proq ilmli insonlarni nima deydi aql aqlsizga bo'lmanglar yaxshi mayli bo'lmasam agar savollar bo'lmasa bugunda уже boshlaymiz tugatamiz leksiyamizni agar уже qolgan savollar bo'lsa bemalol lichkamga yozishinglar mumkin konsultatsiyalarga yozilishinglar mumkin qo'limdan kelgancha yordam berib yo'nalishinglarni ko'rsataman rahmat hammanglarga e'tiboringlar uchun vaqtinglarni ajratganinglar uchun o'zinglarni energiyalarini qo'yib bugun iloji bor bo'lsa ko'proq ruhiy kitoblarni muqaddas kitoblarni o'qib chuqurroq zikr qilinglar dildan zikr qilinglar ruhiy ustozlar bilan ko'proq munosabatda bo'linglar katta rahmat rahmat sizlarga ham kattakon rahmat так